Assalomu alaykum barchaga, hurmatli tinglovchilar, tadbir qatnashchilari. Ayni paytda bizni YouTube'da hamda Instagram'da jonli tarzda kuzatishmoqda. Xo'p, offline bilan birgalikda. Xo'p, bugungi tadbirga rivojlanish uchun, sizlarda ishlash uchun, yangi maqsadlar qo'yish uchun kelganinglar uchun sizlarga alohida rahmat aytaman. Va bugungi tadbirda spikerini chaqirishdan oldin bir insonni chaqirmoqchiman. Mendan ko'ra Jahongir akani yaxshiroq taniydigan qadrdon do'stlari, mendan ko'ra ular ta'rif bersa bu insonga to'g'riroq bo'ladi. Najot ta'lim o'quv bo'limi rahbari Javohir akani taklif qilaman. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar, hurmatli dasturchilar yoki bo'lajak dasturchilar. Xo'p, Jahongir Rahmonov haqida o'zim gapirishni istadim. Nimaga? Chunki biz bu yigit bilan yoshligidan tanishmiz. Namanganda birga o'qiganmiz, bitta maktabda. U mendan bir sinf past sinfda o'qigan, lekin baribir maktab kichkina bo'lganligi uchun juda hamma bir-biriga yaqin bo'lgan. Va keyinchalik birga ingliz tilini o'rganganmiz. Namanganda Dombit degan o'quv markazi bor. Biladiganlar bormi? Dombitni? Dombitni o'qiganlar bormi? Ey, mashallah. O'zimizniki ekan-ku. Xo'p, hamma joyda bor edi Dombitchilar. Xo'p, Dombitni o'qiganmiz va hozir ham bir kulishib esladik. Bu yerdagi sharoitlarni ko'rib Jahongir aytayapti, Javohir aka, esizdami? Biz bir necha megabaytni ham tejab ishlatardik. Bitta Wi-Fi la bemalol ekan-ku, deb xursand bo'lyapti. Men boshqa narsani esladim. Biz Dombitni o'qigan paytimiz ertalab soat 7 da ustozdan kalitni olib turardik, ya'ni bir kun oldin kechki soatni olib turardik. Borib ochib kirib dars qilish uchun va xona juda ham sovuq bo'lardi. Kurtkalarda o'tirardik. Endi sharoit haqida umuman gapirmay qo'yaman, chunki endi o'zingiz yaxshi bilasizlar. Xo'p. Shunaqa qiyinchiliklardan o'tib birga o'qiganmiz va Jahongir to'g'risi meni yomon asabim buzardi. Qaysi ma'noda har doim bir qadam oldinda yurardi. Ya'ni men rosa harakat qilardim ingliz tilini o'qiganda, masalan, undan yaxshiroq ball olishga, undan yaxshiroq natija ko'rsatishga harakat qilsam ham doim uniki yoki masalan IELTS sek uniki yo'q, bitta ko'p chiqib turaverardi yoki bali yarim bal balami chiqib turaverardi, doim shunaqa bo'lar. Keyin oxiri Muhammadar aka ustozi qo'llarida o'qib Toshkent kelib IELTS topshirganimizda ham meniki 7 chiqqan, uniki 7.5 chiqqan. Baribir oxirida ham yana o'tib ketgan. Keyinchalik men Jahongir universitetiga kirib ketdim. Jahongir Westminster'ga kirdi i dasturchi bo'lib kuchayib ketib qoldi. Endi u yog'i aytadi-ku, long story bu yog'i. Xo'p, Jahongir hozir bilasizda Amazon kompaniyasida software engineer desam to'g'ri bo'ladimi? Software engineer bo'lib ishlaydi, dasturchi bo'lib ishlaydi va Yevropagacha bosib o'tgan yo'li bor, juda ham ajoyib yo'l. Bu narsa haqida albatta sizlar bilishingiz kerak deb hisoblaymiz. Ya'ni bu bosib yo'ldagi qiyinchiliklari, bu bosib o'tilgan yo'ldagi yaxshi va yomon tomonlari va kerak bo'lsa sizlar bilishingiz kerak bo'lgan, ya'ni sizlar aslida juda ham bilishingiz kerak bo'lgan, lekin hali ham bilmaydigan ba'zi bir bilim ko'nikmalari haqida bugun Jahongirdan, demak, sizlarga suhbat qilib berishini iltimos qilganmiz. Boshida bir suhbat bo'ladi, agar iloji bo'lsa interaktiv ham qilishingiz mumkin, balki Jahongir o'zi ham interaktiv qilib o'tkazar. Keyin oxirida bemalol savol-javoblar qilib, nima savol bo'lsa bersangiz bo'ladi. Nima savol bo'lsa. Bugungi asosiy mavzuyimiz Fang deydi-ku, o'shadagi 5 ta kompaniya bor-ku. Ya'ni o'sha Facebook darajasidagi, Amazon darajasidagi, Netflix yoki Google darajasidagi kompaniyalarga qanday qilib ishga kiriladi degan mavzuda bo'ladi asosiy suhbat. Undan tashqari o'sha Yevropagacha, hozir Germaniyada istiqomat qilsa, o'sha Yevropada borib o'z o'rnini topguncha bo'lgan jarayondagi barcha holatlar haqida imkon qadar so'zlab berishini iltimos qilamiz va men mamnuniyat bilan biz uzoq kutgan do'stimiz, ukamiz, qadrdon, O'zbekistonga juda ham kerakli mutaxassislardan biri Jahongir Rahmonov taklif qilaman. Assalomu alaykum hammaga. Maqtavordiz lekin Javohir aka. O'zi buncha odamni ko'rib hayajonlanib ketyapdim, endi bundan battar qildingiz lekin. Sizlardan oldindan ozgina uzr so'rayman. Sal shamollab qolganman, shunga ovozim qiynalib gapirishim mumkin. O'tirib olsam bo'ladimi Javohir aka?
Hop, Jo'xrak aytib o'tganlardek, sizlarga ikkita narsa haqida aytib berishim mumkin. Amazongacha bo'lgan yo'l, keyin kimgadir qiziq bo'lsa, Yevropadagi hayot haqida ham aytib berishim mumkin. Shunga interaktiv bo'lsa, menimcha qiziqroq bo'ladi. Agar savollar paydo bo'lsa, menimcha bemalol qo'llaringizni ko'tarib so'rab, men javob berishga harakat qilaman. Hop, fan kompaniyalariga ne dedi? Bitta yagona yo'l degan narsa yo'q. Hammaning yo'li har xil bo'ladi. Shunga ne dedi? Meni bosib o'tgan yo'lim hammaga to'g'ri keladi deb ayta olmayman. Shunga kelinglar shunaqa qilaylik. Men o'zim boshimdan o'tgan narsalarni aytib bersam, keyin o'zingizlar shunga qarab xulosa chiqara olasizlar. Savollar bo'lsa bemalol bera olasizlar. Hop, birinchi kerak bo'ladigan narsa hammalar bilasizlar, bu ingliz tili. Biz ham o'zimiz yo'limizni ingliz tilidan boshlaganmiz. Ota-onamizga rahmat. Birinchi sinfdan boshlab bizga ingliz tilini yaxshi o'qitadigan joyga berishgan. Shunga bizda birinchi sinfdan boshlab ingliz tiliga nima deydi? Exposure deydi. Birinchi sinfdan boshlab bazamiz kuchli bo'lgan. Keyin Turk litseyiga kirganmiz. Turk litseyida ham ingliz tilini juda ham yaxshi o'rgatishardi Namanganda. Lekin 9-sinf sinfdan boshlab o'sha Jo'xir aka eslatib o'tgan Langapex Donbitdagi ingliz tilini o'qitadigan kursga borganmiz. Ana shu yerda jiddiy kirishganmiz, IELTS'larni topshirib, bolalarni ham o'qitishga ulgurganmiz. Shu ingliz tili bizga boshqa eshiklarni ochib berishga juda ham katta xizmat qilgan. Biz ingliz tilini o'rganayotgan paytimizda shu ustozimiz Muhammad aka Google ofislarini, Amazon ofislarini dokumental film shaklida ko'rsatib berardilar. Dasturchilikka hali kirmagan bo'lsak ham, shu Google da ofislarini ko'rib, sharoitlarini ko'rib, ana shunaqa joylarga borishni orzu qilishni boshlaganmiz. Hammasi shundan boshlangan xolos. Keyin Westminsterga kirganmiz. Westminsterda bitta juda ham yaxshi xususiyati bor. Westminster birinchi kursdan oq sizlarga yo'nalish berib qo'ymaydi. Birinchi kursda ozgina ekonomika o'qib ko'r, ozgina biznes o'qib ko'r, ozgina IT o'qib ko'r, huquqdan ham ozgina xabaring bo'lsin deb to'rt xil fanlardan ozgina o'qitib ko'radi. Keyin ikkinchi kursdan boshlab o'zingizlar tanlaysizlar. Menga IT yoqqan bo'lsa IT ga boraman, ekonomika yoqqan bo'lsa ekonomika boraman deb o'zingizlar xulosa qilib yo'nalishingizni tanlashingiz mumkin. Biz birinchi Westminsterga kirganimizda ekonomikaga boramiz deb niyat qilgan edik, chunki xolalarim, tog'alarim hammalari bankda ishlaganlar uchun biz ham buxgalter bo'lamiz, xudo xolasa deb ekonomikani o'qirdik. Darsdan tashqari ham kurslarga borib yurardik. Keyin kurslarda o'zimizga xulosa qilganmiz, ekonomika sal zerikarliroq tuyulgan bizga. IT unga o'xshamagan holda juda ham qiziqarliroq o'tardi. Noldan o'zimiz boshlatdan narsalar qurganimiz uchun yo'q joydan har xil web applicationlar, mobile applicationlar, o'yinlar yasolganimiz uchun qanaqadir o'zimizni kuchli his qilganimizda qiziqroq tuyulgan ekonomika raqamlarga qarab o'tirishdan ko'ra ancha qiziqroq tuyulgan. Shuning uchun dasturlash yo'nalishini tanlaganmiz. Bu yo'nalish tanlashda o'sha Westminster o'rni katta demoqchiman, chunki juda ko'p yoshlar o'qishga kirayman, universitet kerakmi degan savolni juda ham ko'p so'rashadi. Agar universitet bo'lmaganda men IT'ga kirmagan bo'lardim. O'ylaymanki, juda ham ko'p yoshlar hali universitetga kirishdan oldin o'zini yo'lini topmagan bo'lishadi. Hayotda nimani qanaqa yo'nalishda ketishlarini bilishmaydi. Menga o'xshab, shunga shunaqa yoshlarga men maslahat bergan bo'lardimki, O'zbekiston sharoitida menimcha universitetga borib o'qish kerak. Qanaqa variantlar borligini baribir ko'rsatib qo'yadi. Networking ham juda ham muhim taraflardan bittasi universitetni. Xo'p, universitetga kirganimizdan keyin IT'ni o'qishni boshlaganmiz. Birinchi kurs 100% universitetda o'qiganmiz. Keyin birinchi kursning oxirida Tartu universitetiga borib, PHP'ni o'qishni boshlaganmiz alohida kurs sifatida. Keyin PHP'ni o'qiganimizdan keyin Global Solutions degan kompaniya bor edi. Agar taniydiganlar bo'lsa, Sherali Obidov degan ham yurtimiz bor. O'sha hozirda Silicon Valley'da Google kompaniyasida ishlaydi. O'sha bola meni kursdoshim bo'lgan, Namanganda bitta ingliz tilini ham birga o'rganganmiz. O'sha bola Global Solutionsga intervyuga taklif qilishgan. Keyin men unga tarjimon sifatida yordamga borgandim Global Solutionsga. Sababi Sherali rus tilini yaxshi gapirmagan edi. Intervyu rus tilida bo'lgani uchun ke o'rtoq yordam berib tur, tarjima qilishga. Men o'zbekcha gapiraman, sen ularga aytgan gaplarni rus tilida tarjima qilib turasan.
savollarni menga tarjima qilib tursan degan. Borganmiz Sherali bilan. U aytgan gaplarni men tarjima qilib turganman. Natijada nimagadir ikkalamiz ham ishga borgan. Noto'g'ri tushungan bo'lsa kerak, meni javob beryapti deb o'ylagan bo'lishi mumkin. Lekin shuna qilib omad kelib qolgan. Shuna qilib ikkalamiz bitta joyga ishga kirib qolganmiz. U yerda PHP da adashmasam Yi framework da web applicationlar yozardik. To'rochi ishlaganimizdan keyin u yerdan ketganmiz. Sherali ham ketgan, men ham ketganman. Sherali keyin Mehnat vazirligiga ishga kirgan. Men u paytda ish topolmagan edim. Ma'lum bir sabablarga ko'ra keyin Sheralining ishxonasiga borib, men mana shu yerda tekinga ishlab tursam bo'ladimi deb ruxsat so'raganman. İşlab tursam bo'ladimi demaganman, men Sheralining oldida o'tirib tursam maylimi, jarayonlar qanaqa bo'lyapti, nimalarni ustida ishlayapsizlar, shularni ko'rib tursam bo'ldi, menga pul mul shart emas. Yoningizda o'tirib tursam bo'ldi deb borganmiz shu Mehnat vazirligining IT anaqasida, departamentida. Shunaqa qilib jarayonlarni ko'rib olganman-da u yerda ham nima bo'lishlarini. Keyin universitetimiz bitta yaxshi tarafi bor edi. Universitetni bitirib kelganlar, bitirib ketganlar aniqrog'i. Qanaqadir kompaniyalar ochadigan bo'lsa, hozirgi o'qiyotgan studentlarga email jo'natish xususiyati bor edi biz anaqa ichki sistemamizni. Shunaqa qilib bitta xat kelib qolgan orada. Student o'sha dasturchilikda o'qiyotgan studentlar qiziqish bo'ladigan bo'lsa, bizni bitirib chiqib ketgan bitta bola kompaniya ochibdi. O'sha yerga Python, Django yo'nalishida dasturchi kerak ekan deb bitta xat kelgan. Keyin men shu xatga qiziqib topshirib ko'rganman. Ana shu yerda Python va Django ishga kirganimdan keyin Python va Django'ni o'rganishni boshlaganman. Keyin u kompaniya ham yopilib ketgandan keyin Newmax kompaniyasi bor, bilasizlar, o'sha MyTaxi Express 24 degan kompaniya produktlarini ishlab chiqqan kompaniya, ana shu yerga ishga kirganmiz. U ham tanishib bilish orqali bo'lgan. Kursdoshimiz o'sha yerda ishlayotgani uchun bizni referral deydi, recommendation letterlarni yozib taklif qilgani uchun bizni oson ishga olgan. Bularni bekorga aytmayapman, tanish bilish, kursdosh degan so'zlarga e'tibor beringlar. Bizning sohada va umuman boshqa sohada mana shu narsaga katta e'tibor berish kerak, chunki nima deydi, eshiklar osonroq ochiladi. Bu yomon narsa emas, bizning O'zbekiston mentalitetida tanish bilish desa, ana pul berish tushuniladi, lekin bizning sohada unaqa narsa emas. U shunchaki men mana shu bolani taniyman, u yaxshi spetsialist degan gapni aytib berish xolos. Baribir ham 1000 pul berib kirganinglar bilan ichkarida bilinib qoladi bilim yo'qligi bizning sohada, shuning uchun yomon narsa emas networking umuman tanish bilish. Ana shu sababga ko'ra juda ham yaxshi e'tibor berishingizni maslahat berib qo'ygan bo'lardim. Xo'p, Newmax'da ishlaganimizdan keyin biz bitirish vaqtimiz kelib qolgan, diplom ishi yozilish vaqti kelgan, shunga Newmax'dan ketganman, diplom ishimizni tugatib olaylik deb. Diplom ishiga biz Android application yozganmiz. O'zim umuman Androiddan xabarim bo'lmagan, lekin diplom ishiga ham Android tarafini, ham backend tarafini yozish kerak bo'lgani uchun uni ham o'rganishga majbur bo'lganmiz. Bitirib chiqib ketganimdan keyin Westminster'ni yana tanish bilish ishga solingan. O'sha Shift Technologies'da ishlaganman dedim. O'sha universitetga xat yozgan bola bitta Super Dispatch degan kompaniyaga ishga kirgan ekan. Ana shu yerda yana vakansiya ochilib qolgan ekan frontend sifatida. Lekin men shu paytgacha frontendda ishlamaganim uchun birinchi ko'nmagandim. Menga backend vakansiya bo'lsa, shu qiziqroq edi desam, yo'q, bizda backend yo'q, frontend pozitsiya ochiq xolos deyishgan. Keyin men fikrlashim quyidagicha bo'lgan. Ha, kompaniya yaxshi ekan, komandasi yaxshi ekan, lekin pozitsiya menga to'g'ri kelmas ekan. Kelinglar shunaqa qilaylikki, men frontendda boshlay, lekin 3-4 oydan keyin boshqa frontendchi topganinglardan keyin men backendga o'tib ketaman degan ma'noda kontrakt tuzganmiz ular bilan. Shunaqa qilib ichkariga kirib olganman Super Dispatch'ni. Keyin u yerda eng ko'p orttirgan tajriba mana shu kompaniyada bo'lgan, sababi kichkina kompaniya bo'lgani uchun juda ham ko'p ish qilishga to'g'ri kelgan. Faqatgina frontend va backend emas, infrastrukturada ham ancha ko'p ish qilingan. Frontend AngularJS da, backend Python, Django, PostgreSQL, DigitalOcean dedi. Keyin biz uni Docker konteynerlariga solib, Kubernetesdan foydalanib, Google Cloud platformiga deploy qilishgacha olib borganmiz. Ya'ni frontend, backend plus infrastruktura bo'lyapti. Keyin orada team leadlik qilish taklifi ham bo'lib qolgan.
bitta yangi loyiha paydo bo'lganda o'sha CTO'imiz Farhod aka yangi komanda tusamiz. Kim team lead bo'ladi degan savol berganlarda men volontyorlik qilganman. Bir yil davomida keyin o'sha biz super dispatchda razrabochiklarimiz Toshkentda, lekin marketing, sales, CEO qolganlari Amerikada bo'lgan uchun biz men team lead sifatida o'rtada turadigan odam bo'lib qolganman. U yoqdan vazifalarni olib, komandaga tushuntirib berish meni vazifam bo'lgan. Backend va product ownerlikdan tashqari o'sha orada turadigan odamman bo'lib qolganman. I bir yil davomida shu komandani boshqarib, produktni oxirigacha yetkazib bo'lgandan keyin ozgina charchab qolganman, chunki har kuni 12 gacha qolib, team lead sifatida Amerika bilan gaplashib kelgan, ularni gaplarini bizning komandaga tarjima qilib, ancha charchatib qo'ygan odamman. Shunga bir yildan keyin oddiy o'sha backendchilikka qaytib, karyerani davom ettirganman. Keyin super dispatchda 3 yil ishlaganimdan keyin qanaqadir o'sish to'xtab qolgan deb sezganman. Shunga boshqa nima deydi, imkoniyatlarni qidirish boshlaganmiz. Keyin Germaniyadan yozib qolishgan, Delivery Hero kompaniyasi yozib qo'ygan LinkedIn'dan. Shu yerda ham aytib o'tay, LinkedIn'ga yaxshilab e'tibor beringlar. Uni ham o'zining qonun qoidalari bor, chiroyli profil tuzishdi. I bu narsa ishlaydigan instrument, nima deydi? Ko'pchilik social network xolos-ku degan fikrlarni aytadi, lekin LinkedIn haqiqatda ishlaydigan, ko'pchilik HR departamentdagilar ana shu platformadan qidirishini nima deydi, tushunib olishimiz kerak, profilimizni to'g'ri yozishimiz kerak. Shuna qilib LinkedIn'dan yozib qo'ygan, Delivery Hero'da imkoniyat bor, Germaniyaga ko'chirib oboramiz, ko'chishingga yordam beramiz degan ma'noda xat yozishgan. Keyin topshirganman. Topshirib ikkinchi etapidan o'ta olmaganman. Birinchi etapi HR bilan intervyu bo'lgan, ikkinchi etapida o'sha qanaqadir uyga vazifa bergan edi. Ikkinchi etapidan yiqilganman, sababi ular aytgan vakansiyaga meni bilimlarim to'g'ri kelmagan. Keyin bir oydan keyin ular o'zlari qaytib chiqishgan. Sen o'tgan safar ikkinchi etapdan yiqilgan eding, lekin biz bildikki, senga biz vakansiya to'g'ri kelmaganini, hozir seni skilllaringga qo'lingdan keladigan ishlarga to'g'ri keladigan vakansiya ochilib qoldi. Shunga ham bir harakat qilib ko'r degan ma'noda yana xat yozishgan. Keyin topshirganman. Bu safar deyarli oxirigacha borganman. Oxirgidan bitta oldingi etapida yiqilganman. O'sha CTO, o'sha nima deydi, texnikiy direktori stress test degan intervyu o'tkazgan. Ataylab sizni asabingizga tegadigan gaplarni gapirgan u intervyuda. Shunaqa gaplarni gapirardiki, masalan siz birorta savolingizni qo'ysangiz, u aytardiki, chidasa bo'ladigan javob aytding, qancha o'zga kuchaytirsa bo'ladi seni javobingni deb ataylab asabingizni buzardida. Stress holatiga olib kelishga harakat qilardi. Keyin stress holatiga tushganingizdan keyin u sizga texnikiy savol berib qo'yardi. Bitta masalani ishlab berchi derdi. Qani stress holatida bu bola qiyin masalalarni ishlay oladimi yo'qmi degan savolga javob olmoqchi bo'lgan. Ana shu stress testdan yiqilganman. Tellatib stress holatiga olib kelganda men bergan masalasini ishlaganman, lekin bizning sohada ishlash kodni o'zini yozishi o'zi yetarli emas. Kodni yozib qo'ygandan keyin, ishni qilgandan keyin u ishni tekshirib ham test qilib qo'yish kerak. Birorta funksiya yozinglarmi, u funksiya siz xohlagan holatlarda xohlagan natijani beradimi yo'qmi degan savolga javob olishimiz uchun yaxshilab test qilishimiz kerak. Ana shu testlarda 100% men bunaqalarni qoplay olmaganman. 70%ini qoplaganman, 30% xayolimga kelmagan, chunki hayajonlanib o'tirgan bo'lganman. Shuna qilib u intervyudan yiqilganman. Keyin yana bir oydan keyin yana o'zlari yozib qolishdi Delivery Hero'dan. O'tgan safar ozgina qolgandi, yana bir harakat qilib ko'r deyishdi. Uchinchisida mana hammasi tekis o'tgan, stress testidan ham o'tganman. Shuna qilib Germaniyaga ko'chishimga yordam berishgan, ozgina qiyin kechgan bu protsess. Ko'chishni bitta nima deydi, requirementi, talabi siz o'qigan universitetning diplomi Germaniyada ham tan olingan bo'lishi kerak. O'zlarining bitta saytlari bor. Ko'p milliy universitetlar u yerda tan olingan. Ko'rsanglar statusi plus yoki minus deb yozib qo'yilgan. Ko'p milliy universitetlarda plus, lekin nimagadir Westminsterda plus/minus turgan ekan. Ya'ni aniq emas bu degani. O'tadi ham emas, o'tmaydi ham emas. Shunga alohida sertifikat olish kerak bo'lgan. Unga ham bir 2-3 oy vaqt ketgan. Shuna qilib viza olish jarayoni 9 oygacha cho'zilib ketib qolgan. Lekin 9 oydan keyin viza chiqqan. Keyin shuna qilib Germaniyaga ko'chib o'tganman. Sizni ko'chishingizga yordam berayotgan kompaniya odatda relocation package beradi. Ya'ni bemalol ko'chib olishingiz uchun qanaqadir summada
budjet ajratadi. Delivery Hero taxminan 5000 euro, 4500 euro bergan. O'sha bemalol samolyotga biletlarni olib, keyin kelgandan keyin bemalol kvartira topib, joylashib olish uchun shunaqa paket ajratgan. Так, Delivery Hero'da xuddi shu stakda davom etganman. Python, Django, PostgreSQL, CloudTM, Google Cloud platform ishlatardik. Yagona farqi Terraform degan yangi texnologiya qo'shilgan. Xuddi biz Git'dan foydalanib, GitHub'dan foydalanib kodimizni nima deydi, versiyalarini saqlab boramiz-ku. Xuddi shu narsa infrastruktura uchun. Ya'ni odatda biz o'sha Google platform, Google Cloud platform yoki Amazon Web Services'ga kirib, qo'limizda virtual kompyuterlar yaratib, shunaqa ishlar qiladigan bo'lsak, Terraform yordamida ham xuddi shu ishlarni kod yordamida qilinadi. Ya'ni nimadir bo'lib, infrastrukturalar buzilib ketadigan bo'lsa, kodi tayyor bo'lgani uchun bitta kodingizni yana bir marta yurg'izib olsangiz, shuncha qurgan infrastrukturalarni tayyor ko'tarib beradi. Ancha foydali texnologiya o'rgangan mana shu yerda Terraform. Maslahat beraman kimdir DevOps'ga qiziqadigan bo'lsa. Tak, Delivery Hero'da taxminan 1 yil 7 oy ishlaganimdan keyin shunaqangi vaziyat bo'lgan. U Delivery Hero 36 ta 37 ta davlatda faoliyat olib boradi. I har bitta davlatda o'zini platformasi bo'lgan. Bu davlat uchun alohida tizim, bu davlat uchun alohida tizim bo'lgan. U boshqarishga juda ham qiyin bo'lgan. Shunga ular bitta katta platforma qilganda hammasini biriktirishga harakat qilishgan. Biz ishlaydigan davlat, biz Avstriyaga ishlardik. O'sha Avstriya davlatining platformasini ham central platformasiga biriktirishga harakat qilishgan. Natijada bizi komandamizni ham central komandaga olib o'tishgani uchun men nima deydim, уже boshqa ishga o'tgandek his qilganim uchun tashqaridan boshqa ish qidirish boshlaganman. I Anaconda degan kompaniya yozib qo'ygan o'sha paytda. U ham tanish bilish orqali bo'lgan. O'sha Berlinda rus tilida gapiradigan community bilan bir o'tirganimizda o'sha Anaconda da ishlaydigan bolalar bilan gaplashib qolganman. I ular meni o'sha referral system orqali rekomendatsiya berib Anaconda ga kirishimga yordam bergan. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, har bitta ish o'sha qanaqadir tanish bilish orqali bo'lgan. Shunga yana bir marta aytaman, networkingga juda ham katta e'tibor beringlar, tanish bilish orttiringlar. Xullas shunaqa. Tak, Anaconda'da shu paytgacha ishlab keldim. Data science va machine learning specialistlar uchun biz instrumentlar yaratib beramiz bu kompaniyada. Lekin shu paytgacha meni maqsadim o'sha Fang darajasidagi kompaniya, hozir endi Fang emas, Manga bo'lib ketgan, lekin nima deydi, marketing uchun Fang degan so'zni qoldirsak menimcha yaxshi bo'ladi. Shu darajadagi kompaniyalarga kirish meni maqsadim bo'lgan. Amazonga men 2 yil oldin kirganman. Sababi Germaniyada qolgan Fang degan kompaniyalarga solishtirilgan bo'lsak, Amazonning ofisi ancha kattaroq. Boshqa kompaniyalarning ham ofisi bor, Google'niki bor, lekin u yerda engineering yo'q bo'lgani uchun Amazonga topshirganman. 2 yil oldin o'xshamagan. Oxirgi etapgacha o'tganman, lekin oxirgi etapidan yiqilgan edim. Ular sizlarga agar yiqiladigan bo'lsangiz, aniq sababini aytib ko'rsatmaydi hech qachon. Sen mana bu sababga ko'ra yiqilding, yana bir safar shuni to'g'rilasang o'tishing mumkin degan gap hech qachon aytmaydi. Shunchaki yaxshilab harakat qil, 6 oydan keyin topshir, yo'q bo'lmasa 1 yildan keyin topshir degan gapni aytadi xolos. Shunaqa feedback olganman ulardan. Keyin Anaconda'da ishlash davom etdim va shu yozda yana bir marta topshirishga qaror qildim. O'zlari yana yozib qoldi LinkedIn'dan. LinkedIn'ga yana e'tibor beringlar, yana LinkedIn'dan bo'lyapti ishlar. Keyin bu safar hammasi oson o'tdi. Sababi 6 oy davomida men ishdan keyin har kuni masalalarda ishladim, system dizaynga tayyorgarlik qildim va behavioral questions degan ularni o'zini leadership prinsiplari bor. Ownership, be curious, yoki disagree and commit degan leadership prinsiplari bor. Intervyularni yarimidan ko'p qismi ana shu prinsiplarga asoslangan behavioral questionlar bo'ladi. Masalan, bizga birorta kompaniyada initsiativa ko'rsatgan holating haqida aytib ber degan savollar bo'lishi mumkin. Yoki birorta hamkasbing bilan kelisha olmay qolgan vaziyat bo'lganmi? Qanaqa yo'l tutgansan? Qana qilib ana shu kelishmovchilikni hal qilgansan degan ma'noda savollar. Sizlar o'rganib qolgan o'sha lead code bo'lishi mumkin yoki system design savollari bo'lishi mumkin. Ularga o'sha 40% 45% vaqt ajratiladi odatda.
birinchi etapi online assessment bo'ladi. Ikkita masala jo'natadi ular. Lekin siz hech kim bilan gaplashmaysiz, shunchaki o'sha linkga bosib, o'sha lead code ga o'xshagan medium yoki hard uribinida bo'ladi, darajasida bo'ladi. O'sha ikkita savolni yechasizlar, undan keyin sizlarga 50 tachami kichik-kichik savollar berishadi. Xarakteringizni biladigan savollar. Sen ko'proq kitob o'qishni yaxshi ko'rsanmi yo audio kitob o'qishni yaxshi ko'rsanmi yo audio versiyasini eshitishni yaxshi ko'rsanmi yoki sen teamwork odammisan yoki o'zing ishlashni yaxshi ko'rsanmi degan savollar jo'natadi. Kichkina-kichkina. Tezda javob ha yo'q 50% yoki 100% degan variantlar bo'ladi. Ana shularni tanlab tezda javob beriladi. Bu online assessment birinchi etap. Uni o'tganingizdan keyin bitta Amazon'dagi manager yoki software engineer bilan bir soatlik intervyu bo'ladi. Uni bitta yarmi behavior questionga asoslangan bo'ladi. Ikkinchi yarmi esa lead code'ga o'xshagan savollar bo'ladi. Behavior questionni biz gapirib o'tdik. Lead code'da asosan medium darajasidagi savollar tushadi. Premium versiyasini olganlar bo'lsa biladi, o'sha lead code'da top 100 Amazon questions degan listlar bor o'zi. Asosan ana shu yerdan tushadi. Shunga u listlarga ham yaxshilab e'tibor berish kerak. Bu bir ikkinchi etapi bo'ldimi? Keyingi etapi agar undan o'tadigan bo'lsanglar, 2 haftada o'zlari yana bog'lanishadi. Bu etapdan ham o'tding. Endi panel interview bo'ladi deyshadi. U panel interview xuddi shu narsani 4 marta ko'paytirilgan holatdagi intervyu bo'ladi. Ya'ni xuddi shu 1 soatlik intervyudan 4 ta bo'ladi, ozgina farqi bilan. 3 tasida xuddi shunaqa bo'ladi. Yarimi behavioral questions, yarimi lead code'ga o'xshagan savol bo'lsa, 4-tasida yarimi behavioral question, yarimi system design bo'ladi. Menga masalan system design qismida Google Maps'ni dizayn qilib ber degan savol tushgan. Albatta, yarim soat ichida Google Maps'ga o'xshagan yoki Facebook, Twitter'ga o'xshagan produktlarni dizaynini qilish mumkin emas. Shunga tepadan kelib eng asosiy qismlarini aytib bersa yetarli bo'ladi. Shunaqa bo'lib, bu etapi ham ancha oson o'tgan. Men kutmagan bitta holat bo'lgan. O'sha system dizaynga menga ko'proq vaqt ajratadi deb o'ylaganman, lekin rezultati nima bo'lgan? 45 minut biz behavioral questions ga saflaganmiz. 15 minut qolganda Google Maps'ni dizayn qilib ber deb shunaqa savol qo'ygan. 15 minut ichida iloji boricha tepadan kelib tushuntirib berishga harakat qilganman. Taxminan mana bunaqa o'tgan. Foydalanuvchi brauzerni ochadi, o'sha Google Maps deb yozadi, keyin DNS serveriga borib adresini olib keladi. Keyin front-end, back-end alohida bo'ladi. Tabiiyki, front-end, back-endga request yuboradi. Request yuborganda foydalanuvchilar soni millionlab bo'lgani uchun orada bitta load balancer qo'yishimiz kerak. U load balancerni stressni taqsimlash strategiyasi round robin bo'lishi kerak deb ana shunaqa darajada tushuntirib berishga harakat qilganman. Storage'ga ham alohida e'tibor beriladi. Bu turdagi mahsulotga kerak bo'lgan datani, ma'lumotlarni saqlash menimcha Postgres'ga to'g'riroq bo'ladi deb aytganman, chunki Postgres'da o'sha geolokatsiyalarni saqlaydigan yaxshi xususiyati borligi uchun Postgres tanladim deb tushuntirib berganman. Xullas, shunaqa tarzda intervyu bo'lgan. Yaxshi o'tdi shekilli, keyin offer berishgan Amazon'dan. Lekin Germaniyani bitta xususiyati bor. 3 oy oldin aytib qo'yish kerak. Birorta ish almashtirayotgan edim. Men 3 oydan keyin ketmoqchiman. Sababi bu ikkita tomonlama ishlaydi. Agar kompaniya sizni ishdan ketkazib yuboradigan bo'lsa ham, 3 oy davomida sizni oyligingizni to'lab berib yurishga majbur. Lekin siz ham ketayotganingizda shunga 3 oy oldin aytib qo'yishingiz kerak. Ertaga ketaman degan narsa yo'q Germaniyada. Shunaqa bo'lib, endi Amazonda o'sha 3 oy tugayapti, yanvardan xudo xolasa ish boshlayman. U yerda stack umuman o'zgarib ketgan. Shu paytgacha Python, Django, Golang bo'lgan bo'lsa, Amazonda endi Rust tilida yozilar ekan. Sababi bizi komanda AWS Identity, ya'ni IAM deymiz, ana shu komanda bo'lgani uchun sekundiga milliardlab request kelgani uchun iloji boricha tezroq bu requestlarni surf qilishimiz kerak, handle qilishimiz kerak. Python yoki PHP o'xshagan tillar bunga sal sekinlik qilgani uchun o'sha Rustni tanlashgan ekan. Iloji boricha latency ni kamaytirib, o'sha milliardlab kelayotgan requestlarni bemalol
tezda foydalanuvchilarga yetkazib berish uchun. Xo'p, taxminan yo'l shunaqa bo'lgan, qisqacha aytib o'tdim. Endi savollarga o'tsak ham bo'larmikin, javoblarga shettalarmi? Agar qiziq bo'ladigan bo'lsa, o'sha fangacha bo'lgan yo'ldan tashqari Yevropa hayoti haqida ham aytib berishim mumkin. Xo'p, savol bermoqchi bo'lganlar bo'lsa, qo'llaringizni ko'tarsangiz, mikrofon beramiz. Angraki. Xo'p, mana bitta qiziqtirgan narsa, misol uchun O'zbekistonda middle darajadagi dasturchi bo'lsa, Pythonchi yoki Javachi chet elga borgandan keyin uni proyektga moslashishi qiyin bo'lib ketmaydimi yoki O'zbekistondagi sharoitda bo'ladi? U hamma narsa tilni bilasizmi yo'qmi shunga borib taqaladi baribir. Tilni yaxshi bilgan odam bemalol moslashib ketaveradi deb o'ylayman. Bu yoqdagi middle, u yoqda ham baribir middle bo'ladi. Agar nima deydi? Faqat bitta narsani bilib qo'yishingiz kerak, darajangiz kompaniyadan kompaniyaga o'tganingizda o'zgarib qolishi mumkin. Sababi siz bitta kompaniyada 10 yillab ishlab senior darajasiga ko'tarilgan bo'lishingiz mumkin. U degani boshqa kompaniyalarda ham seniorsiz degani emas. Siz bu yerda ko'p vaqt ishlaganingiz uchun, hamma narsani bilganingiz uchun bu yerda seniorsiz, lekin haqiqiy senior bilishi kerak bo'lgan narsalar undan ko'proq bo'lishi mumkin. Shunga boshqa kompaniyaga o'tganingizda darajangiz o'zgarib o'tishi mumkin, lekin til shu paytgacha tajribamdan kelib aytishim mumkin. Tilni bilgan odam bemalol moslashib ketaveradi. Demak, tilni bilsa unchalik qiyinchilik bo'lmaydi moslashishga. Yo'q. Shunga aytaman, skilllarni ham ikkiga bo'linadi, hard skill, soft skillga bo'linadi. Hard skill sizni kompaniyaga olib kiradi, lekin olib qolib o'sha o'stiradigan narsa bu soft skill bo'ladi. Shunga ingliz tiliga, communicationga, odamlar bilan gaplashish qobiliyatlariga ko'proq e'tibor berish kerak deb o'ylayman. O'shalarni kuchaytiradigan bo'lsangiz, bemalol moslashib ketaveradi. Rahmat. Shu hozir Amazonga kirganingizga kirganingizgacha bo'lgan vaqt, keyin Defor haqida gapirib bersangiz. Defor. Sal tushunmadim. Amazonga shu kompaniyaga kirganingizgacha bo'lgan vaqt, keyin o'sha IT'ni boshlaganingiz bor-ku, birinchi boshlaganingiz dasturlashdi. Keyin Defor haqida gapirib bersangiz. Shu qanday Amazongacha qancha targal, qancha karyeringiz qancha cho'zilgan demoqchimisiz? Yo, qancha vaqt ketdi mana shu Amazonga kirganingizcha? Misol uchun nechinchi yil boshlagansiz-ku IT sohasida boshlaganingizni? Biz universitetga 2012 kirganmiz, lekin aytdimki, kirganimizda biz ekonomika fakultetiga boramiz deb yurgandik. Bir yil ekonomika o'qib vaqtim o'tkazib o'rganman. Shuna qilib 2013da HTML CSSdan boshlaganmiz biz. Demak, qancha bo'ldi o'sha 9 yil? Bo'pti, HTMLni boshlab hozir Amazonga kirganimgacha 9 yil vaqt o'tibdi. Birinchi ishimni demak 1 yil universitetdan 2 yil ikkinchi kurs oxirida boshlagan ekanmiz. İkinci kurs tugatib yozda o'sha Global Solutionsga kirgan ekanmiz. 2014 yozi bo'ladi shunda. Taxminan 8 yil bo'pti birinchi ishdan o'sha Amazongacha bo'lgan vaqt. Yaxshi. Amerika, savolim kompaniyaga kirganda onboarding va offboarding protsess haqida. Misol yangi kompaniyaga ishga kirsangiz, ayniqsa misol uchun deylik, hozir ko'pchiligimiz menimcha mahalliy kompaniyaga ishga kiramiz birinchi navbatda va agar Toshkentdagi misol uchun IPAM, XDL boshqa kompaniyaga kirganda, baribir katta kompaniyada onboarding protsess boshqacha va yaxshiroq, sifatliroq bo'ladi. Mening savolim mana bunaqa, xudo xolasi men ham yangi ishga kiraman, aynan Toshkentdagi xalqaro kompaniya. Va anda bir Azmjon Bolatov deb postlarni o'qib ko'rdim. Ya'ni menejerimni degan narsalar bor. Ya'ni komanda katta bo'ladi, siz menejerlaringiz, umuman komandangiz katta bo'ladi va savolim yangi ishga kirgan paytda xodim, umuman dizayner, programmist farqi yo'q, onboarding protsessda nimalarga e'tibor berish kerak, o'sha nimalarni consider qilish kerak, o'zingizning fikringiz, chunki
mana Delivery Hero, Anaconda juda ham super spec ko'p kompaniyada aynan shu protsessdan o'tgansiz va ikkinchi savolim, voy aytib ketish o'sha Germaniyada xuddi bir qoidalarga nisbatan o'sha 3 oy oldin offboarding, ya'ni ketaman degan narsani aytib qo'yish kerak. O'z umuman siz o'z maslahatingiz qancha vaqt oldin aytib qo'yish kerak? Ya'ni aytdingiz super specda o'sha 3 yildan keyin o'zimni o'sha o'smagandek his qildim do'st. Qancha vaqt oldin? Bir hafta, bir oy o'sha oldindan aytib qo'ygan yaxshi, ya'ni men kompaniyaga ketayotgan degan ma'noda. Shunaqa, rahmat. Oldik. Oldik. Onboarding haqida birinchi to'xtalsak, men 100% shu gapga ishonaman. Onboardingda eng muhim narsa bu domen. Masalan, domen deganda soha. Birorta kompaniyaga kirsangiz, o'sha kompaniya qaysidir sohada programma ishlab chiqaradi. Deylik, doktorlar uchun programma qilayotgan bo'lishi mumkin, yoki My Taxi taksistlar uchun programma qiladi, Express 24 dostavchilarga programma yaratib beradi, Super Dispatch Amerikadagi truck driverlarga, o'sha katta mashinalar minadigan ishchilarga programma qiladi, Anaconda data scientistlar uchun programma qiladi. Har bitta kompaniyaning o'zini domeni bor, sohasi bor. Eng zo'r programmist, meni fikrim bo'yicha, ana shu ishlayotgan kompaniyasidagi domenni zo'r bilgan programmist. To'g'ri kod yozadi, keraksiz ishlarni qilib o'tirmaydi, chunki u sohani yaxshi bilgani uchun. Shuning uchun ham meni fikrimcha onboardingda eng muhim narsa bu domenni o'rganib chiqish. Keldingizmi? Doktorlarga programma yozyapsizmi? Ana shu doktorlar qanaqa ishlashini yaxshilab o'rganib chiqish boshida. Truck driverlarga programma yozyapsizlarmi? Truck driverlar o'zini ishini qanaqa qilib bajaradi degan savolga javob olish. To'g'ri, siz programmistsiz, kodingizni yozishingiz kerak, lekin to'g'ri kod yozish uchun kompaniyani osonroq o'sadigan, o'sishini ta'minlaydigan programma yozish uchun eng zo'r programmist domenini juda ham yaxshi o'rganib chiqish kerak deb o'ylayman. Так, offboardingga ham to'xtaladigan bo'lsak, Germaniyada 3 oy, Amerikada 2 hafta. Amerikada bizda masalan CTO darajasidagi odam ketyapti yaqinda, unga 2 hafta berishgan ketishiga, oddiy programmist ketishiga 3 oy berishyapti. Bu davlatdan davlatga farq qiladi. O'zbekistonda unaqa narsa umuman yo'q. Xohlagan paytingiz kelishib, management bilan ketaveradi. Bizda nima bo'lyapti? Hozir Anaconda'da 3 oy bo'lgan uchun men o'zim ownershipim bor bo'lgan qismlari bor sistemada. Faqat men yaxshi biladigan sistemani qismlari bor. Ana shu sistemalarni men hamkasblarimga 3 oy davomida tushuntirib berishim kerak. Har 2 haftada bizda knowledge exchange sessionlar bo'ladi, o'sha meetinglar bo'ladi. Bu meetingda men prezentatsiya tayyorlab, mana sistemani mana bu qismi quyidagicha ishlaydi. Agar bunaqa muammo bo'lsa, mana buni qilib bechasizlar deb tushuntirib berishim kerak o'sha knowledge exchange sessionlarda. Offboarding shunaqa bo'lyapti hozir. Va offboardingni oxirida odatda kompaniyalarda exit interview bo'ladi. Exit interviewda bizning kompaniyada nima yoqdi, nima yoqmadi degan savollarga javob berish kerak. Super dispatchda sal boshqacha bo'lgan. Super dispatchda men nima deydi, ownershipim bor joyda juda ko'p edi. Shunga sabab bitta sababi shu, ikkinchi sababi vizam uzoq chiqmagani uchun 5-6 oy vaqt sarflaganman ketishga super dispatchdan. Lekin bu istisno holat deb o'ylayman. O'zbekistonda odatda 1-2 haftada hal bo'lib ketadi. Savolingizga javob bera oldim? Assalomu alaykum. Rahmat kattakon, shu mana Fen kompaniyalarga kirguncha bo'lgan tayyorlov jarayonlar haqida ma'lumot berib o'tdingiz. Endi shu hozirgi Tech Winter qachon tugash haqida sizni estimationingizni bilmoqchiman. Ya'ni Tech Winter deganda faqatgina layofflar emas, hiring freeze'larni ham tugash vaqtlari bo'yicha. Aynan masalan Amazonda ichida ishlagan odam biladi demoqchiman. Shuna qaysi vaqtga plan qilishyapti, shu haqida estimationlaringizni bilmoqchi edim. U Tech Winter nima sabab bo'lyapti unga? Umuman dunyodagi bo'layotgan ishlar sabab bo'lyapti-da, to'g'rimi? Uni afsus kichkim aytib bera olmaydi, to'g'rimi? U ishlar qachon tugaydi, qachon hamma davlatlar bir-biri bilan aloqani tiklashini biz oldindan aytib bera olmaymiz. Lekin bitta narsani tushunishimiz kerak. Bu Tech Winterga asosan kompaniyalarni COVID paytida juda ham tez o'sib ketgani ham sabab bo'lgan. COVID paytida o'sha Amazon bo'ladimi, Google bo'ladimi, boshqasi juda ham ko'p o'sgani uchun, katta o'sgani uchun ko'p ishchilarni olgan va mana sal ekonomika titrashni boshlaganda shuncha odam kerakmasligini tushunib yetib, byudjet yetmasligini tushunib yetib, sekin qo'yib yuborishyapti.
Lekin bularning ko'pchiligi Amerikada bo'lyapti. Sababi Amerikada investment ko'p, pul ko'p bo'lgan. I kompaniyalarga o'sha investmentni berib-berib, kompaniyalar o'sishini ta'minlash uchun o'sha odamlarni olishgan. Yevropada yoki o'rta darajadagi kompaniyalarda bunaqa ishlar juda ham kam bo'ladi. Chunki ular o'zini pulini ishlatgan shu paytgacha, o'zi o'sha foydaga kirgan bo'lgan, foydadan olayotgan pulini ishlatib, odamlarni sekinroq olgan ular. Google, Facebook, Amazonlar minglab odam olsa, o'rtacha darajadagi kompaniyalar oyiga 2-3 ta olib yuraverdi. Ularda bunaqa muammo yo'q. Shuni yaxshilab tushunib olishimiz kerak. TechWinter faqat emas, asosan o'sha millionlab investment kiritgan, venture capital deymiz, venture capital kiritgan kompaniyalarda bo'lyapti xolos. Unaqa venture capital olmagan, foydaga ish qiladigan kichikroq yoki o'rta darajadagi kompaniyalarni o'sishi oldin qanaqa bo'lgan bo'lsa, shundayligicha davom etyapti. Masalan, Anaconda da bizda hech qachon emas, o'sha TechWinterga umuman layoff ham, hiring freeze ham qilganimiz yo'q. Hozir ham obyotimiz, o'sha urush boshlanganda ham olyapti edik. Yana yilga ham olishga byudjet ajratilgan. Demak, masalan, o'sha Yevropadagi Amazonning engineering ofislarida hiring freeze kam ilikdan yo'q, shunaqami? Amazonda bo'lgan, o'rta darajadagi yoki kichik kompaniyalarda bo'lmadi dedim. Amazonda bo'ldi, lekin Amazonda ham foyda olib kelmaydigan komandalarda bo'ldi. Masalan, Alexa'da bo'ldi. Alexa yiliga 5 milliard zarar ko'rar ekan. Bizning komandada AWS da u foydaga kirgan produkt bo'lgani uchun hech kimni qo'yib yuborgani yo'q, chunki u yerda ishchilar kerak. Alexa da u 5 milliard zarar bo'lgandan keyin eng kerakli qismdan tashqari qolganlarini Yevropada ham ishdan haydadi. Ali, rahmat kattakon. Assalomu alaykum. Xo'sh, hayotdagi o'zi dasturchi bo'lishdagi stories Westminster universitetida boshlangandi, to'g'rimi? O'sha ish jarayonida katta kompaniyaga kirish uchun Westminster'dan olgan diplomingizga qanday ta'sir bo'lgan? U yerda olgan bilimlaringiz yo oddiy qog'ozmi? Yo bo'lmasa Westminster'dan aloqada bir repetitorda borib o'rganganmiz, shu haqida gapirsangiz. Westminster'da o'rtacha o'rgatilgan, bilim o'rtacha berilgan. Uchqur hech qachon kirilmagan. Mana senga C#, mana senga AngularJS deyilgan, i bo'ldi. Haqiqiy loyihalar qilinmagan. Shunga biz o'zimiz self study qilishga majbur bo'lganmiz, kurslarga borib yurganmiz, ishxonada o'rganganmiz va hokazo. Diplomga keladigan bo'lsak, diplom bir marta ishlatganman shu paytgacha. Kompaniyalarda hech qachon kerak bo'lmagan. Hech qaysi kompaniya diplomini ko'rsat demagan biror marta. Super dispatch bo'ladim, delivery hero bo'ladim va hokazo. Bir marta kerak bo'lgan viza olishdi. O'shanda ham kompaniya so'ramagan, davlat so'rayapti. Germaniya davlati sen shu O'zbekistondan Germaniyaga ko'chib o'tishing uchun bizga Germaniyada tan olingan bitta diplom ko'rsat degan. O'shanda bir marta ishlatganman xolos. Men masalan aytmoqchi bo'lganim, dasturchi emas, boshqa soha bo'yicha diplomingiz bo'lsa ham xalqaro tan olingan, o'sha Germaniyaga borish mumkin, to'g'rimi? Ular talablariga e'tibor beradigan bo'lsangiz, computer science yoki shunga o'xshash soha degan yozuvi bor. Odatda shunaqa yozuv bo'ladi. Lekin yana bitta qismi bor. Eng asosiy qismi job offeringiz bo'lishi kerak. Qaysidir kompaniyaga ishga kirgan bo'lishingiz kerak va oladigan yillik daromadingiz 50 mingdanmi tepa bo'lishi kerak. Ana shu eng asosiy qismi. Menimcha ana shuni qoplasangiz, diplomingizga ko'p e'tibor bermasligi mumkin. Harakat qilib ko'rishga arziydi deb o'ylayman. Rahmat. Ustoz, assalomu alaykum hammaga. O'sha mana bu Yevropa haqida, Yevropadagi hayotingiz, Yevropagacha bosgan qadamlaringiz haqida qisqacha gapirib bersangiz degan. Yarim soat shuni aytdim o'zi. Yo'q, undan keyin Yevropa hayotingiz bo'yicha gapirib beraman degan shunga. Aynan nima qiziqtiradi Yevropada? Sol, bizga qiziqda chet el kompaniyalarini, chet el ishlash qanaqa hayot, u haqida gapirib beringizki, qisqacha Yevropa haqida gapirib beraman dedingiz oxirida. Ha, aynan nima qiziqtirishini aytsangiz, nima deydi? Qancha arenda to'laysiz desangiz aytib berishi mumkin yoki supermarketlarda produktlar qancha turadi, nimasini tushuntirib beray. Chunki bu yerda dasturchilar yig'ilgan, u narsa qiziq bo'lmasligi mumkin-da ko'pchilik. Dasturchilardan tashqari boshqa dizaynerlar ham bor. Shunga Yevropa haqida gapirib beraman deganingizga mikrofon yaqinlashtirdi. Sol qanaqa kechgan hayotingiz? O'sha yerda sol 9 yil o'sha Amazon kompaniyasigacha bo'lgan vaqt 9 yil sarf bo'lgan deyapsiz. Har xil chet elda ishlagansiz,
o'shindagi ozgina hayot qanaqa bo'lgan, osonmi, qiyinmi? Hop, Germaniyada hayot o'rtacha deb ta'riflasam, menimcha xato qilmagan bo'laman. Amerikaga solishtiradigan bo'lsak, Amerikada boylar ham ko'p, lekin kambag'allar ham ko'p. Borganlar aytib berishi mumkin. Biz borganimizda ham Amerikaga, o'sha Filadelfiyaga borganimizda kilometrlab uysiz odamlarni ko'rishingiz mumkin-da. Juda ham qo'rqinchli holat. Kilometrlab tasavvur qilinglar, o'sha palatkalarda yotgan odamlarni ko'rishingiz mumkin. Dunyoning eng boy davlatida. Yevropada sal boshqacharoq. Yevropada sog'liq katta bo'lgani uchun, keyin sotsializm kuchli bo'lgani uchun hamma o'rtacha yashaydi. Soliq 45%gacha adashmasam ko'tarilishi mumkin. Oyliklar qanchalik oshgan sari soliq ham oshib boraveradi. Bu tarafdan bu sizga zarar, chunki siz programmistsiz, oyligingiz yaxshiroq va hokazo. Lekin sal kambag'alroq odamlarga bu juda ham zo'r. Sababi ular kamroq oylik topgani uchun ularga soliq kamroq bo'ladi. Natijada sizning hisobingizga boshqa odamlar yashaydi. Hammani o'rtacha hayot darajasini ushlab turishadi shunaqa qilib. Natijada nima bo'ladi? Crime deydi, jinoyat kamayadi. Hamma o'rtacha yashagani uchun stress kamroq bo'ladi. Shunaqa tasvirlasak, menimcha xato qilmagan bo'lamiz. Lekin soliq katta bo'lganiga qarasha, uni qayerga ketayotganini yana ko'rib turasiz. Militsiyasi qanaqa ishlayapti, tez yordami qanaqa ishlayapti, o't o'chirishlari qanaqa ishlayapti, hammasi ko'rinib turadi. Yashash uchun hamma sharoitlarni yaxshi qilib qo'ygan. Oilaviy ayniqsa yashaydigan bo'lsangiz, Germaniyada ancha stress kam. Bu tarafdan aytadigan bo'ladigan bo'lsa. Javob bera oldimmi? Assalomu alaykum. Anovi dasturchining o'rtacha ish soati chet elda qancha va hozirgi paytda onlayn turib ishlash bo'yicha ma'lumot bersangiz. Germaniyada work life balance deymiz. juda ham zo'r e'tibor beriladi. 6 dan keyin ishda qoladigan bo'lsam, meni menejerim so'kib berardi. Bor uyinga ket derdi. Nima qilyapsan ishxonada derdi. Bizga sen sog'lom keraksan, charchab qolishing kerak emas. Hozir 12 soatlab ishlashing mumkin, lekin bir oydan keyin sen charchab qolsang, 6 oylab yo'qib ketasan degan narsani ular yaxshi tushunadi-da. Burnout degan narsa bor, o'sha charchoq degan narsa bor. Menda o'shunaqa narsa bo'lgan, super dispatchda ishlaganimda 3 yil otpuska olmasdan ishlaganman. Men natijada o'sha burnoutga duch kelib, 6 oy davomida o'zimga kelishim qiyin bo'lgan. Shu narsani Yevropadagilar juda ham yaxshi tushunadi. Shunga o'sha 8 soat, 9 soat deylik, abet bilan 9 dan 6 gacha bo'ladigan bo'lsa, ana shu standartni ushlashadi. 6 dan keyin ishlaydigan bo'lsangiz, bor uyinga ket deb menejeringiz o'zi aytadi. U 9 dan 6 gacha degani bunaqa nima deydi? 9 da kelib 6 da ketasan degan narsasi yo'q. Shunchaki kuniga o'sha 8 soatcha ishlab bersangiz bo'ldi. Xohlagan vaqtingizda ishlashingiz mumkin. Ayniqsa remote holatda bizda Anacondada meetinglarga qatnashib qo'ygandan keyin bemalol o'zingiz ishingizni qilib, kechroq ham ishlashingiz mumkin masalan. Yoki teskarisi, ertaroq boshlab turib, ertaroq tugatishingiz mumkin. Juda ham flexible. Online ishlash bo'yicha aynan nimasini aytib beray. Kompaniyasi kulturasiga juda ham bog'liq. Online ishlashga moslashgan bo'lish kerak dokumentatsiyalari, ya'ni asynchronous communicationga moslashgan bo'lish kerak. Ofisda nima birorta savolingiz bo'ladigan bo'lsa, hamkasbingiz oldiga borasiz, so'rayverasiz. Lekin online sharoitda sizdan uzoqda bo'lgani uchun unga yozishga majbursiz. Bu sizga lekin darhol javob qaytarishga majbur emas. Kultura darajasida mana shu narsani hal qilish kerak. Hamma tezda javob ololmasligini tushunish kerakda, dokumentatsiyaga, testlarga va asynchronous communicationga katta e'tibor bergan bo'lish kerak, bo'lmasa qiynalib qoladi kompaniyalar. Savolingiz juda ham keng bo'ldi-da, shunga sal aniqlashtirsangiz, yaxshiroq javob berarman balki. Ikkita savolim bor edi. Birinchisi, savolchi xalqaro darajada back-end dasturchilar o'zini dasturlash tilini, misol uchun Python bo'lsa, undan tashqari database tomoni, ya'ni database dizayn qilishi, keyin DevOps tomoni, misol uchun Docker, Kubernetes shunaqa AWS tomonlarini ham bilish kerakmi? Bu birinchi savolim, ikkinchi savolim. Xo'p, xalqaro darajada Yevropada back-end dasturchi bilan software engineerning asosiy farqlari nimada? Ikkalasini bir-biridan nima ajratib turadi? Xo'p, siz aytdingizki, Python dasturchi deylik.
DevOps tarafını, AWS tarafını bilmiş gerek mi yok mu dediğiniz doğru mu? Umuman kızığı yok. Siz, sizi yagona kılışız gerek bugün iş, muammanı hal kılış. O, siz, o muammanı Python'da hal kılasız mı, AWS'da hal kılasız mı, Postgres'da hal kılasız mı, o siz işiniz bulanı, sizi komandayız işi bulanı. Sizi kılışız gerek bugün iş bu. Kampanyanı, kampanya kurayotken produktunu kurup veriş. O siz işletiyotken instrumentle instrument kılasız. Çünkü öz mahşımısız, muammanı yetiş için kol izden kegen hemen arsana kılışız gerek. O Python boladı mı, Django boladı mı, Postgres boladı mı, gerek olsa Assembly boladı mı, bu sizin muammayız. Dediğin için de, misal için muamma çıkıyorsa, yani narsani o'rganibam, muammoni yechib ketish kerak, to'g'rimi? Eng qadrlanadigan specialistlar shular bo'ladi. Muammo chiqdimi, hech kim bilmasligi mumkin. Qashi muammoni o'rganib chiqib, yechimini topib, farqi yo'q. Men Pythonda yozaman, bu muammoni C'da yozish kerak ekan. C'ni bilmagan uchun men qilmayman degan dasturchi juda ham yomon dasturchi hisoblanadi. Anaqa obro'si tushib ketib qoladi. Hech qanaqa bahona qilmaslik kerak-da. Nima deydi? Bahona qilmasdan o'rganib yechishga harakat qilish kerak. U siz aytgan narsalar instrument xolos. Kerak bo'lsa kod yozmasdan hal qilish kerak. Ikkinchi savol. Ikkinchi savolim o'sha backend dasturchi bilan software injeneri. Ha, u terminologiya xolos. Software engineer bu общий dasturchilar deydigan bo'lsa, backend software engineer, backend yozadigan software engineer hisoblanadi. Xuddi doktor bilan tish doktorini halqa desek to'g'ri bo'ladi. Doktor deb hammani aytishingiz mumkin. Tish doktor deb именно tishni davolaydigan stomatologlarni aytamiz. Backend bilan software engineer xuddi shunaqa. Hammani software engineer deymiz. Backendni qiladiganlarni backend software engineer deymiz. Misol uchun LinkedIn yozib qo'yishadi-ku software engineer deb. Lekin o'zi backend sohasiga kirgan bo'ladi. O'shani software engineer deb yozsa xato bo'ladimi yoki xato bo'lmaydi? Xato bo'lmaydi, chunki siz ana title'ni aytyapsiz-da, to'g'rimi? Aniqroq yozsangiz, sizni ko'proq odam topadi. Lekin u xato degani emas-da. Chunki siz o'zingizni sizni qidiradigan odamni o'rniga qo'yib ko'ring. Ular ham o'zlarini o'sha LinkedIn'ning premiumini sotib olish kerak ular. Premiumini sotib olsangiz, advanced search chiqadi. Juda ham anaqalari ko'p. Mamlaqa odam kerak, backend degan yozuv title'ida bo'lsin deb shart kiritadi ular. Ashunaqa kiritganda sizni topish osonroq bo'ladi. Lekin u degani software engineer deb yozgan odam xato qildi degani emas. U to'ppa to'g'ri yozgan. TechWinter dedik, o'sha TechWinterga e'tibor beradigan bo'lsak, backendchilar ham, frontendchilar ham, dizaynerlar ham hammasi nima deydi, hammaga ta'sir qildi bu narsa. O'sha Amazon'dan ketganlar, Facebook'dan ketganlar ichida hammamiz bormiz, backendchilar ham, frontendchilar ham va hokazo. Lekin eng kam ta'sir qilgan soha bu machine learning bo'ldi. Machine learningni hozirgacha oldin qanaqa olishgan bo'lsa, shundayligicha davom ettirib ketishyapti. Menimcha 2030 bo'ladimi, 2050 bo'ladimi, shu machine learning va data science yo'nalishi juda ham eng kerakli yo'nalishlardan bo'ladi. Aynan ana shu machine learning yordamida hal qilinadigan sohalar keraksizroq bo'lishni boshlaydi deb o'ylayman. Hozir e'tibor bergan bo'lsangiz, machine learning nimani zo'r qilyapti? UI'ni zo'r qilyapti, chizishni zo'r eplayapti. Menimcha, ash tarafda ancha keraksizroq darajaga o'tib qolsa kerak deb o'ylayman. Chunki machine learningga o'sha AI'ga aytasiz, menga mana shunaqa narsa chizib ber deysiz, u chizib beradi. UI yoki o'sha graphic design menimcha ko'p nima deydi, atakaga uchrasa kerak deb o'ylayman. UX boshqa narsa, user experience menimcha kerakligicha qoladi, lekin UI ancha pasayib ketib qolsa kerak deb o'ylayman. Birinchi oyligim 50 ming so'm edi. Paynetda ishlardim.
şu, kunduge bitti kola alış getirdi adaş mesela. Hazır ki ailegimge bitti kola olamaz, bir iki üç tas alarsam kere göre. Aniq summani aytish mumkin emas, to'g'ri tushunasizlar. Amazon agar ko'rib qoladigan bo'lsa, shart ishdan haydab yuboradi. U NDA degan narsa bor, non disclosure agreement degan narsa bor. Offerga qo'l qo'yganingizda Amazondan tashqariga aniq summani aytishing mumkin emas degan joyga qo'l qo'yilgan. Keyingi savolim, dasturlashni o'rganayotgan paytingizda qanday xatolarga yo'l qo'ygansiz va kuniga qanchadan o'qigansiz, necha soat va o'sha paytda qanday xatolarga yo'l qo'ymagan bo'lardingiz? Hozir o'zingiz biladigan. Hali aytib o'tdim, biz burnout bo'lib qolganman deb. Juda ham ko'p ishlardim, juda ham ko'p o'qirdim. Ishdan chiqib ham qanaqadir kitoblar, qanaqadir podkastlar va hokazo. Juda ham ko'p eshitib o'tirardim, o'qib o'tirardim. U paytda oilam ham bo'lmagan, shunga nima deydi? Vaqtimni faqat o'zimga sarflardim. Natijada o'sha burnoutgacha yetib borganman, charchab qolganman. 6 oy davomida o'zimga kelishga harakat qilganman. Ana shuni oldini olgan bo'lardim. Kuniga 12 soatlab emas, 8 soat, 10 soat chegaralab qo'yib, undan keyin dam oladigan sport bilan shug'ullanib yoki oshnog'ayni bilan vaqt o'tkazib, ko'proq shunga e'tibor bergan bo'lardim deb o'ylayman. Mana shu eng katta qilgan xatoim shu bo'lgan. 6 oy davomida tasavvur qiling, o'rningizdan turishga ham qiynalasiz agar burnout bo'ladigan bo'lsangiz. Sizlar endi sizlar yoshsizlar, studentlar, menimcha unaqa narsaga uchramagan bo'lsangizlar kerak, lekin любой dasturchidan so'raydigan bo'lsangizlar ko'pchilikda bo'lgan shu narsa. Oxirgi savolim, ChatGPT haqida fikringiz va keyin Amazondagi hozirgi kundalik tartibingizni aytib bersangiz. Amazon haqida hozir aytib bera olmayman, chunki aytdim-ku, Germaniyada 3 oy notice period bor, hali boshlaganim yo'q, yanvardan boshlayman Amazonda. Yana kel aytib berishim mumkin. Unda undan hozirgi undan avvalgi ishlagan kompaniyadagi kundalik tartibingiz. Anacondada kundalik tartib biz remote bo'lganimiz uchun ofisimiz yo'q. Ofisimiz yo'q bo'lgani uchun uydan ishlayman. Birinchi aytganimdek vaqti flexible, xohlagan vaqt boshlashingiz mumkin. Men odatda o'sha 8-9 da boshlayman. 2 soatcha ishlarimni qilganimdan keyin bizda meetinglar boshlanadi. Birinchisi stand up meeting. U meetingda qanaqa vazifalarni bajarayotganim, qanaqa to'siqlarim borligini aytib o'taman. Va boshqa komandadagi bolalar ham xuddi shu savolga javob berishadi. Keyingi meetinglarda bo'lajak tasklarimizni muhokama qilamiz. Bo'lib chiqishimiz mumkin, yetmaydigan joylarni to'ldirib chiqishimiz mumkin va hokazo. Keyin focus work deymiz biz. 4 soat, 5 soat hech kimga e'tibor bermasdan faqat ishlanadi. Biz uchun ajratilgan o'sha ticketlarni suda ishlanadi. Va kunni oxirida qanaqadir yana meeting bo'ladigan bo'lsa, o'sha meetinglarga qatnashamiz. Amerikadagi ofis bilan soat 4 dan boshlab 6 gacha taxminan общий anaqamiz bor, vaqtimiz bor. Ular o'sha 4 bizni soat 4 da o'yg'onadi. Biz ketganimizgacha ular bilan meetinglarni uyushtirishga harakat qilamiz. Xullas, ishdan boshlanadi, keyin meeting, keyin yana ish, keyin yana meeting bilan tugaydi odatda. Hozirda kod yozayotgan ChatGPT haqida eshitganmisiz? Eshitganman. O'sha haqida fikringiz bo'lsa, oxirgi savolim. Bu siz ko'rgan bo'lsangiz, juda ham yangi keyingi darajadagi instrument bo'ldi, lekin odamlar ko'rib qo'rqib, dasturchilarning o'rnini bosib olishi mumkinmi, boshqa sohadagi specialistning o'rnini bosib olishi mumkinmi? Mening fikrim AI va machine learning da qilinadigan boshqa narsalar ham faqatgina yordamchi sifatida keyingi yillarda qoladi. Natijada nima bo'ladi? Natijada juniorlar qiynaladi, afsuski. Chunki AI o'sha machine learning yordamida juniorlarning ishini qilib yuborishi mumkin deb o'ylayman yaqin orada. Middle yoki senior darajadagilar o'sha machine learning AI yordamida qurilgan instrumentlardan yordamchi sifatida foydalanishni boshlaydi. Ishlari ancha tezlashib ketib qoladi. O'sha ChatGPT-ga o'xshab. Menga mana uni qilib ber deysiz, AI qilib beraveradi. Lekin siz senior yoki middle, strong middle dasturchi sifatida boshqarib turishingiz kerak baribir protsessni. AI-ligicha qoladi baribir. Hamma narsani o'rnini bosa olmaydi. Faqatgina o'sha avtomatlashtirish oson bo'lgan qismlarini egallab oladi yaqin orada.
İ juniorlarning ishi shunga ham sal qiyinlashib boradi. Undan buyog'iga aynan AI sababli. Rahmat. Assalomu alaykum. Savolim vaqt haqida. Hozir sarflagan va vaqtingizga afsuslanasizmi? Afsuslangan vaqtingiz. Men ulamolardan biri aytadi. Eng afsuslangan vaqtim ovqatlanishga ajratgan vaqtim deydi-da. Keyin bayağı dasturlash tillarini qanaqa ketma-ketlikda, masalan, hozir o'rganyapmiz-da, hozir tanishib boshladik seni tugadi. Keyin qanaqa dasturlash tillarini o'rganish kerak? Birinchi savolingiz sarflagan vaqtingizga achinasizmi dedingiz? Sarflagan vaqtingizga achingan bayağı. Covid bo'lganda men o'z ishdan to'xtab qolganman. Çünkü Germaniyaga yangi ko'chib o'tgan bo'lganman, yangi muammolar, yangi odamlar, yangi kultura bo'lgan uchun muammolar ustiga qo'shilib ancha charchatib qo'ygan uchun va o'z ishdan to'xtab qolganman. Yangi joyga keldim, endi ozgina dam olsam bo'ladi degan ma'noda sal o'zimni bo'sh qo'yganman. Ana shu vaqtga ozgina achinaman. 2 yil davomida ko'p narsani o'rganib, ko'p narsa hozirgi yosh Amazonga kirgan bo'lsam, shu narsani 2 yil oldin qilgan bo'lishim kerak edi deb o'ylayman. Lekin nima deydi, bu achinish darajasida emas, shunchaki qilgan xulosalarim xolos. Men hammasi yaxshilikka deydi-yu, achinish bo'lmagan shu paytgacha. Harakat qilyapmiz, bo'layapti hammasi. Achinmaganman, ovqat yeyishga tim bo'ldi, achinmaganman. Ikkinchi savolingiz nima bo'ldi? Ha, qaysi ketma-ketlikda tillarni o'rganish kerak dedingiz? Sohangizga qarab, qaysi sohani aniqlashtirsangiz, o'shanga qarab javob bergan bo'lardim. Webmi, mobilmi va hokazo. O'sha backend. Backendni gapiradigan bo'lsak, HTML, CSS, JavaScriptni bilish kerak, chunki frontendchilar bilan ko'p ishlaysiz. Mobil tarafini ham oz-moz bilib olish kerak, chunki backend faqatgina webdagi frontendga xizmat qilmaydi. Unga farqi yo'q, mobil bo'lishi mumkin, VR bo'lishi mumkin, frontend bo'lishi mumkin va hokazo. O'sha taraflarni ham oz-moz bilib olish kerak. Demak, HTML, CSS, JavaScript, qanaqadir backend uchun til, Python bo'lishi mumkin, PHP bo'lishi mumkin, Java, C#, Go, Rust, hozir juda ham ko'payib ketgan. JavaScriptni o'zi bo'lishi mumkin. O'shadan birortasini tanlash, undan keyin UF tilda eng zo'r frameworkni tanlash, chunki frameworksiz hozir hech kim ish qilmaydi, ishlarni osonlashtirgan uchun, ayniqsa kichik kompaniyalarda resurs kam bo'lgani uchun tezroq produktini yasab, tezroq marketga chiqib, tezroq pulini olish kerak ular foydasini. Shunga Django'ga o'xshagan, hamma narsa deyarli tayyor bo'lgan frameworklardan foydalaniladi. Shunga Python'ni tanlasangiz, Django, undan keyin qanaqadir ma'lumotlar bazasi, PostgreSQL hozir juda ham mashhur. Undan keyin qanaqadir queue management, RabbitMQ, Kafka, o'shanga o'xshagan nima deydi? O'chiritni ta'minlab beradigan tizima, Python ekosistemada Celery degan texnologiya bor, o'sha background taslani qilish uchun ishlatiladigan. Undan keyin cloud platformalar, backendchi baribir nima deydi, o'sha CI/CDlar bilan shug'ullanishi mumkin, infrastruktura bilan shug'ullanishi mumkin. Shuning uchun GitHub Actions yoki Jenkins degan texnologiyalar bor. O'shalardan foydalanib deploymentni avtomatlashtirishlar mumkin. Aytganda cloud platformalar, unga AWS, GCP. Keyin nima qoldi? Men o'zim shaxsan bularni bilaman. Endi keyinchalik o'sha data science yoki machine learning tarafiga ham sekin qaramoqchiman. Backend sifatida menimcha ularni ham bilishim kerak. Keyin Amerikaga dasturchi bo'lib ketish uchun qani talablar, qanaqa nimalar talab qilinadi? Bilmadim, men Amerikaga viza ololmaganman. Shunga Amerikaga ketgan boladan so'rasangiz yaxshiroq tushuntirib berishadi, lekin xulosa qilib aytishim mumkin, o'sha ketgan boladan o'zim ham so'raganman. Eng oson yo'li o'sha o'qish orqali deyishadi, magistraturami, bakalavr dan ketib olib, keyin Amerikaga borib olganingizdan keyin ish qidirish ancha oson. O'zbekistondan turib Amerikaga borish juda ham qiyin. Yevropa boshqa masala. Yevropaga bemalol O'zbekistondan turib ish topib ko'chib ketganlar juda ham ko'p. Hattoki o'sha fang darajasidagi kompaniyalar ham odamlarni topib Yevropaga relokatsiya qilyapti. Ayniqsa Amazon. Rahmat, kattakon.
Assalomu alaykum. Mening savolim sal boshqacharoq, endi qolganlarga o'xshamaydi. Endi yaqinda IT sohasiga kirib kelganim uchun algoritmlashni o'rganyapman hozir. Aytib o'tdingiz, misol uchun Amazonda ham kirishimdan oldin ikkita savol beryapti, LinkedIn'dan deyapsiz. Demak, algoritmlashni o'rni katta. Misol uchun kattaroq kompaniyalarga shekirish uchun. Nima deb o'ylaysiz, mutaxassislikni boshlashdan oldin qancha vaqt sarflash kerak algoritmlash uchun? Algoritmlar, data structure'lar asosan interview prosesida ishlatiladi, lekin ishga kirganingizdan keyin siz o'rgangan algoritmlarning juda ham ko'pchilik qismi ishlatilmaydi. Faqatgina interviewda tezroq minglab kelayotgan odamlarni tezroq yaxshi yomonga ajratib olish uchun katta kompaniyalar algoritmlardan foydalanadi. Bu yaxshi interview prosesi emas, tanalib aytadigan bo'lsak. O'sha katta kompaniyalarning o'zi ham tanogan bu narsani. Bu yaxshi usul emas, shunchaki eng tez usul. Ular hop 50%ini to'g'ri, 50%ini noto'g'ri olgan bo'lsa ham, mana shu bizga arziydi degan ma'noda shu yo'ldan foydalanishgan. O'zi asli boshqacharoq usuldan foydalanib, sekinroq bo'lgan usuldan foydalanib intervyu qilish kerak. Katta emas, o'rta va kichik darajadagi kompaniyalar bitta odamni haftada oladi. 7 marta, 8 marta intervyu qilish mumkin. Har bitta intervyu soatlab davom etishi mumkin. Fangdagilar bitta savol beradi, o'sha savolni yecha olasizmi yo'qmi bo'ldi. Aytmoqchi bo'lganim, siz karyeringiz boshida baribir katta kompaniyaga kirmaysiz, to'g'rimi? Darhol. Shunga menimcha siz algoritmlarga e'tibor berishdan oldin, naqbarot loyihalarga, tajriba orttirishga ko'proq e'tibor berishingiz kerak deb o'ylayman. Albatta bunga bazaviy data structure'lar kirmaydi. Array nima, hashmap nima, ularni albatta bilishingiz kerak. Lekin merge sort nima, yana nima borani dynamic programming nima, u narsalarga umuman qiziqishingiz kerak emas hozir karyerani boshida. Rahmat kattakon. Assalomu alaykum Jahongir aka. Savolim, hozir aytib o'tdingizki, o'sha Germaniyaga ketishda faqat bir martagina diplom kerak bo'ldi, viza olishda dedingiz. Aynan Germaniya va Yevropaga ketish uchun institut o'qigan bo'lish yoki diplom kerakmi? Boshqa variant yo'llari ham bormi? Shu haqda aytib o'tsangiz. Germaniya afsuski buni talabni shunaqa qo'ygan, diplom bo'lish kerak degan, lekin kuchli specialistlarga istisno qilgan holatlarni ham ko'rganman. Niderlandiyaga boradigan bo'lsangiz, u yerda unaqa talab yo'q adashmasam, u yerda osonroq bo'ladi. Shunaqa. Xullas, kuchli specialistlarga Germaniya ham istisno qilish mumkin, Niderlandiya hammaga istisno berishi mumkin bu narsani. Yo'lini topsa bo'ladi. Keyin hozir Amerikaga viza o'tkaz olganman deb aytdingiz. O'sha qadam ham aytib bersangiz, masalan, nima yetishmagansiz, tajribami yoki de Amerikaga viza olish jarayoni kirganlar biladi. Juda ham g'alati, tushunarsiz holat. Shunday kelasiz, 5 minut ichida sizni hayotingizni hal qilib qo'yishadi. 1 yil sarflaganman o'sha magistraturaga kirib, yaxshi joyga joylashish uchun, lekin ular 5 minutda menga atkaz qilib, hayotimni ag'dar to'ntar qilib tashlashganda. Oxirida sizga sababini ham ko'rsatmaydi, nimaga atkaz qilganini. Shunchaki atkaz qildik deb bitta qog'ozcha beradi, bo'ldi. Xuddi Amazonga o'xshaydi ular ham. Yiqilganingizda nimaga yiqilganingizni tushuntirib o'tirishmaydi. Shunga men sizga nima deydi, mana shu sababga ko'ra yiqilganman, viza ololmaganman deb aytib bera olmayman, chunki o'zim ham bilmayman. Menga aytishmagan, shunchaki berishmagan xolos. Oxirgi savolim, o'sha kanalingizni ko'p ko'raman, oldik deb aytasiz. O'shani hech tarixini topolmadim, nimadan boshlangan, shu aytib bersangiz. Hozir nima degani? U bitta hazildan kelib chiqqan. Hozir hammani oldida aytish o'rinlimi yo'qmi bilmayman, shunga mana shu narsa tugasin, keyin yana bir gaplashaylik siz bilan. U shunchaki hazil xolos, uni seriyozni qabul qilmanglar. Va Kahoga ham siz ismingizmi shunda? U hamkasblarim ismimni aytisha olmaydi. Jahongir degan so'zni ismini buzib aytganda shunaqa bittasi shunaqa degan xitoylik hamkasbim Jahongir degan ismimni o'qiy olmasdan Kahoga degan shundan qolib ketgan. U ham hazil. Shunaqa, rahmat. Assalomu alaykum. Xo'p, biz junior dasturchilarga, ya'ni o'qishni endi bitirgan dasturchilarga birinchi ishga kirishda, ya'ni O'zbekistondagi yoki chet eldagi xalqaro kompaniyalarga ishga kirishda nimalarga e'tibor berishimiz kerak? Ya'ni qaysi jihatlarga e'tibor berib ishga topshirishimiz kerak? Shu haqida gapirib bersangiz. Siz junior sifatida rezyumeingizni boshqalardan
ajratib turadigan qilishingiz kerak deb o'ylayman. Chunki juniorlarning rezyumelari juda ham bir-biriga o'xshash. Hammaniki deyarli bir xildi. Mana shu universitetda o'qiganman, mana shu kursda o'qiganman, HTML o'rgandim, CSS o'rgandim, Python o'rgandim. Bo'ldi. Hammaniki bir xil. Mana shundan siz ajralib turishga harakat qilishingiz kerak deb o'ylayman. Qanaqa ajralasiz? Men mana bunaqa rezyume ko'rsam, qoyil qolgan bo'lardim. Mana loyiham, mana GitHub'da kodi. Bu loyihani Python, Django, Postgres'dan foydalanib yozganman va Google Cloud platformiga deploy qilib tashab qo'yganman. Mana silkasi deb linkini berib qo'ysangiz, men qoyil qolgan bo'lardim. GitHub'ga kirib kodingizni o'qib ko'rgan bo'lardim. O'sha linkga kirib sizni qurgan veb-saytingizni ishlatib ko'rgan bo'lardim. I boshqa juniorlardan sizni ancha tepaga qo'ygan bo'lardim. Menimcha juniorlar shunga harakat qilish kerak. Har xil loyihalar qilib, u loyihalarni nima deydi, o'zi qilganini isbotlab berish uchun GitHub'ga linkini qo'yib, deploy qilgandan keyin o'sha veb-saytni o'zining linkini qo'yib, wow effect berishga harakat qilish kerak deb o'ylayman. Xullas, qana qilib men boshqa juniorlardan ajralib turaman degan savolga javob berishingiz kerak. Kompaniya sizga ochiqini aytadigan bo'lsak, juniorlar kompaniya uchun zararda o'zi aslida, chunki siz uchun resurs ajratadi ular. Senior programmist beradi, sizga oylik beradi va hokazo. Ular sizdan nima xohlaydi? 1-2 yildan keyin o'rgangan narsalaringizni qo'llab, foyda berishingizni xohlashadi. Sizga investment kiritishlar uchun, sizga sarmoya berishlar uchun siz ularni ishontirishingiz kerak. U uchun loyihalar qilish kerak va o'rganish potensialingiz kuchliligini isbotlab berishingiz kerak ularga. Tushunarli, rahmat. Avvalambor, assalomu alaykum. Mening savolim job intervyular haqida. Xoh, mahalliy kompaniya bo'lsin yoki bo'lmasa xorijiy kompaniya bo'lsin, ishga kirishda job intervyulari muhim rol o'ynaydi. Men o'zimga keladigan bo'lsak, dasturlashni o'rganishni boshlaganimga ko'p bo'lgan yo'q. Shunga job intervyularga tayyorlanish qanaqa bo'lishi kerak? Bu sohada ma'lum bir darajaga chiqqanimdan keyin hozirdan boshlash kerakmi? Shu haqida o'zingiz maslahatlaringizni berishingizni xohlardim. Hozirdan siz ingliz tilini kuchaytirishingiz kerak. Lekin hozirdan lead code yechmasligingiz kerak. Tushuntiraldim, Amazonlarda lead code yechmasdan iloji yo'q. Lekin siz uchun bu hali erta. Lekin boshqa kompaniyalarda o'sha communication skills, soft skills deymiz, ana shu narsalar hamma joyda muhim. Ana shularni hozirdan kuchaytirishingiz kerak. Lekin именно intervyuni o'zini o'tish maqsadida o'rganish kerak bo'lgan o'sha lead kodlar, system dizaynlar hozir kerak emas. Sizni qilishingiz kerak bo'lgan narsa bu hozir tajriba orttirish, loyihalar qilish. Ana shularni qilishingiz kerak. Chunki lead kodlar faqat intervyuni o'zida kerak bo'ladi, ishda kerak bo'lmaydi. U junior qilish kerak bo'lgan narsa emas u. Assalomu alaykum, avvalambor. Hayot savolim bor edi. Dasturlashga endi qadam qo'ydim. Bu sizni 9 yillik tajribangizdan qiziqdim. Bu savolim shundan iboratki, bir kunlik dasturlashni o'rganish bo'yicha plan deydimi, o'sha o'zingiz maslahatingiz bera olasizmi? Qancha vaqt ajratish shu haqida? Sal qiyin savol, chunki bu narsa hammani o'zining holatiga bog'liq. Kimdirda kuniga 2 soat bo'sh vaqt bor, kimdir 8 soat vaqt bor. Odam o'zi bilishi kerak deb o'ylayman. Eksperimentlar qilib, bir kun 8 soat vaqt ajratib ko'ring. Qanaqa o'zingizni his qilyapsiz? O'rgangan narsalaringiz oxirgacha yetib boryaptimi? Men masalan 2-3 soat bu narsa o'rganganimdan keyin tanaffus qilmasdan ilojim yo'q. 1 soat 2 soat tanaffus qilib olishim kerak. Lekin bu narsa hammada har xilda. Siz o'zingizni shunaqa ko'nikmalaringizni o'rganib chiqishingiz kerak. Bu narsa faqat eksperimentdan kelib chiqadi deb bilaman. Bir kun 8 soat ajratib ko'ring, bir kun 6 soat ajratib ko'ring. Qaysi biri sizga yaxshiroq natija beryapti? O'shandan kelib chiqib, xulosangizni qilib, davom etaverasiz. Bu narsa hammada har xil. Rahmat. Assalomu alaykum, Jahongir aka. Xo'p, men junior backend developer bo'lib ishlayman. Hozir aytyapsiz, lead code haqida gapirdingiz. Menda hozir problem bo'lyapti. Ham o'sha Django'da ishlasam, Django'ga fokus qaratish va lead code ikkalasini birdek olib ketish. Siz qanday hal qilgansiz bu muammoni ishingiz davomida? Birinchi savolim bo'lsa, keyin ikkinchi savolim, hali vaqtda deyapsiz. Qachondan boshlash kerak u lead code ketayotganini? Siz lead code nimaga
hozirdan boshladingiz? Sizda biror ta sabab bormi? Ya'ni nihoyat o'qiyman o'zim. Fayda studentlarga ham internshiplar ko'rib turaman, shunga harakat qilish uchun. Ha. Internshiplarga topshirish niyat bo'lsa qilish kerak deb o'ylayman. Chunki fangda internship bo'ladimi, internship bo'lmagan ish bo'ladimi, baribir litkotdan savollar tushadi. Agar shunaqa maqsad qo'ygan bo'lsangiz, hozirdan o'rgangansiz, to'g'ri. Keyin siz o'zingiz qanday menej qilgansiz? Ham ishni olib ketib, birato'la ham o'sha litkotga tayyorlanish, shu narsani so'rmoqchiman. Menda sal endi qiyinroq bo'lgan. Menda 8 soatlik ishimiz bor. Uni ham buni ham eplashga to'g'ri keladi. Shunga men nima qilardim? Ertalab bitta ishlardim. Miya svejiy bo'lgan paytda bitta ishlab olardim-da. Keyin ishim 8 soat, 9 soat ishlaganimdan keyin yana ozgina dam olib, 1-2 soat o'tirib, yana 2-3 ta masala ishlashga harakat qilardim. Lekin odatda mana qilib bo'lardi. Qiyinroq savolga o'tganimda ishla olmaslik juda ham ko'p bo'ladi boshida. Menda shunaqa strategiya bo'lardi. Javobiga qarardim, ishla olmasam yarim soat harakat qilardim-da, agar ishla olmasam javobiga qarardim. Lekin ko'pincha litkodni o'zida bergan javoblar ham yoqmasdi. Tushunmay qolgan joylarim bo'lishi mumkin yoki men noto'g'ri deb hisoblagan bo'lishim mumkin. Shunda men YouTube'dan yoki discussion forumlardan o'zimga yoqqan yechimni topishga harakat qilardim. O'sha yechimni keyin o'rganib chiqardim-da, 3 haftaga o'zimga reminder qo'yib qo'yardim. 3 haftadan keyin bu safar hech qanaqa qaramasdan ana shu masalani boshqatdan ishlashga harakat qilardim. Shunaqangi bo'lardiki, ba'zida bitta masalani yechimini o'rganib chiqqan bo'lsam ham, yana safar ham yecha olmasdim, qaramasdan turib. Keyin 3 haftaga reminder qo'yib ishlagan vaziyatlarim ham bo'lgan. Xullas shunaqa, ertalab bitta, keyin ishdan keyin yana dam olganimdan keyin 2-3 ta bitta masalani 3-4 marta ishlasam yaxshi natija bergan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. O'zimizda IT mahalliy IT kompaniya ishlayman, produkt ustida ishlaymiz. Produktimiz yoki bo'lmasa cloud texnologiyalardan foydalanmaymiz, sabab o'z serverlarimizga egamiz. Savolim shundan iboratki, dasturchi tezroq outsource kompaniyalarda o'sadimi yoki bo'lmasa produkt kompaniyalardami? Menimcha komandangizga ko'proq e'tibor berishingiz kerak. Kompaniyani turiga emas, siz kim bilan ishlaysiz ana shu kompaniyalarda. Intervyu jarayonida siz komandangizni yaxshilab so'rab, surishtirib olishingiz kerak. Men kim bilan ishlayman, seniorlarim bormi? Ularning tajribasi qanaqa? Shu savolga javob olganingizdan keyin sizga qaysi birida ko'proq o'rgatadigan, o'sishga yordam beradigan odamlar bo'lsa, ana shu tarafga ketaverishingiz kerak. Hozirda karyeringizning boshida kompaniya tanlamang, komanda tanlang. O'shalar sizni o'sishingizga yaxshiroq yordam beradi. Assalomu alaykum. İkkita savolim bordi. Birinchisi ishga kirishda portfolio so'raladi, to'g'rimi? Mana shu portfolioda qaysi mavzuga oidlanib portfolio yasashni maslahat berasiz? Ikkinchisi AI texnologiya haqida gapirib bersangiz. Qisqacha. Keng savol berdingiz. Portfolioda qanaqa turdagi qaysi mavzuda? Farqi yo'q. Mavzuni farqi yo'q. Aktual bo'lsa qiziqroq bo'ladi, lekin farqi yo'q. Siz junior sifatida karyeringiz endi boshlayotgan dasturchi sifatida o'zingizga qiziq bo'lgan, oxirigacha olib bora oladigan xohlagan mavzuingizda portfolio qilsangiz bo'ladi. Eng asosiysi o'zingizga qiziq bo'lsin, sababi biz qiladigan ish oson ish emas. To'g'rimi? O'tirib, boshimizni ishlatib 8 soat, 9 soat nima deydi? Miyamizni qiziqishimiz kerak-da. U oson ish emas. Bir kun ishlarsiz, ikki kun ishlarsiz, lekin qilayotgan ishingiz o'zingizga qiziq bo'lmasa, oxirigacha olib borishingiz qiyin. Kimdirga qo'shiq, music qiziq bo'lishi mumkin, kimdirga sport qiziq bo'lishi mumkin, kimdirga qanaqadir biznes application qilish qiziq bo'lishi mumkin. Ana shunaqa bitta temani tanlab, ana shu temada portfolio qilsangiz, o'zingizga qiziqroq bo'ladi, natijada loyihangiz ham zo'rroq, yaxshiroq chiqadi deb o'ylayman. O'zingizga qiziq bo'lsa bo'ldi. Assalomu alaykum. AI haqida aytib o'tdingiz. U juda ham keng mavzu, uni deydi, bu formatga sig'dira olmaymiz. Alohida gaplashsa yaxshiroq bo'ladi. Assalomu alaykum. Ikkinchi savolim bor edi, birinchi savol berdim.
Anaqa siz Deepwork'ga qanday amal qilasiz? Deepwork haqida tushuncha bersangiz bir. Yaxshi. Men o'sha Pomodoro anaqasidan foydalanaman, texnikasidan foydalanaman. 25 minut ishlab, 5 minut dam olib, buni bilsangiz kerak. Anaqadan. Lekin karyerani har xil momentlarda o'sha 25 minut o'zgarib turgan menda. Ba'zida 45 minutga o'zgargan, ba'zida 25 minutga qaytib kelgan, ba'zida 15 minut bo'lgan. O'shani o'zingiz topib olishingiz kerak-da. Menda hozir yana 25 minutga qaytib keldim. Masalan, eng zo'r shu paytgacha topgan usulim Pomodoro bo'lgan. O'shandan foydalanib ishlayman hozir. Rahmat. Assalomu alaykum. Hozir aytib o'tdingiz, dasturlashtirilarni va stek yuzi ko'p almashtirgansiz ekan va so'rmoqchi bu qanday ishlaydi? Masalan, ishga kirdingiz, siz boshqa ularga boshqa til kerak, yoki masalan ishlayotgan paytingiz ularga boshqa til kerak bo'lsa, siz qanday ishlaydi bu? Ishga borib, o'sha yerda o'rganib o'tirasizmi yoki bor uyinga borib, o'sha o'rganib keyin qaytib keldingizmi, shuni so'rashim. O'zi korxonalar yaxshi tushunadi. Til unchalik muhim narsa emasligini. Muhim, lekin o'rganish osonligini. 2-3 oyda yaxshi dasturchi yangi texnologiyani bemalol o'zlashtirib olishini kompaniyalar yaxshi tushunadi. Shunga ular sizni ular ishlatadigan texnologiyani bilishingizni sizdan talab qilishmaydi boshida. Amazon ham xuddi shunaqa. Biz Rustda yozamiz dedi, lekin biz intervyularda biror marta Rust haqida savol so'ralgani yo'q. Kodimni ham men masalan Pythonda yozganman intervyu paytida. I Germaniyada 3 oy notice period bo'lgani uchun o'sha Amazon'dagi menejerim aytgan, agar vaqting bo'lsa, Rustni o'rganib qo'y degan, lekin sendan hech narsa talab qilinmaydi. Kelganingdan keyin yana senga ozgina vaqt ajratamiz, onboarding protsessda o'sha tilni o'rganib, bemalol moslashib ketishingga vaqt ajratamiz, resurs ajratamiz deb shunaqa gaplarni gapirgan. Yaxshi kompaniyalarda bu narsa muhim emas, lekin kichik kompaniyalar ba'zida majbur bo'ladi. Yangi kelgan odam darhol ishga kirishib ketishni xohlashadi, ular lekin talab qiladi. Shuning uchun ham intervyularda til haqida savollar ko'p bo'ladi. Ularga Python kerak bo'lsa, Pythonda savollar ko'p so'rashadi, Java bo'lsa, Javada. Katta kompaniyalarda bunaqa muammo yo'q. Rahmat. Assalomu alaykum. Xo'p, bu ozgina shaxsiga boradi savol. O'zim shaxsan muammo bo'lyapti-da, hozir yechim topish ozgina qiyin bo'lyapti. Hozir universitetda o'qiyman o'zim, 2-chi kursda. Endi bilasiz, noto'g'ri yo'nalishni tanlab qo'yganman boshida, hali uydagilarning majburiyati bilan universitetga kirib qolgan iqtisod yo'nalishiga. Endi aytdingiz, misol uchun resmiy ministrga kirdim. Uje boshlandi, lekin environment, networking bo'ldi deyapsiz. Mana hozir o'z ingliz tilini daraja bor, yetarli darajada. Endi sal ko'tarib, chet eldagi universitetlarga misol uchun grant yutib ketib shu yerda yana o'sha IT'dagi journey davom ettirmoqchiman. Shu momo bo'lyapti. Endi shu ish yo'lni tanlash qanchalik to'g'ri yoki noto'g'ri? Masalan, uchun bu yerda qolib, yaxshi IT'ni kuchaytirgan yaxshimi yoki u yerga borib yana IT'ni davom ettirgan? Aytganingizdek, bu shaxsiy savol. Siz o'zingiz holatingiz yaxshiroq bilasiz. Kimdirda o'qishga sharoit bor, kimdirda o'qishga sharoit yo'q. Men masalan, hozir jon deb top universitetga topshirib o'qigan bo'lardim. Stanford bo'ladimi, MIT bo'ladimi? Ana shularga topshirib harakat qilib o'qigan bo'lardim magistraturamni. Lekin menda hozir unaqa sharoit yo'q. Oila boqish kerak va hokazo. Agar men 2 yil davomida magistratura o'qiydigan bo'lsam, bu yerda moliyaviy tarafdan shu narsalarni o'zingiz holatingizni yaxshiroq bilasiz. Taroziga qo'yib ko'rish kerak-da, qaysi biri yaxshiroqligini bilasiz. O'zingiz hal qilishingiz kerak. Albatta chet elga chiqishni men maslahat beraman. Hammaga maslahat beraman. Borib, ko'rib kelib, u yoq bilan tanishib kelishni maslahat beraman. Agar shu sizda shunaqa imkoniyat bo'lsa, moliyaviy tarafdan ko'tara olsangiz, vaqtdan ko'tara olsangiz, maslahat bergan bo'lardim borish. Bu narsa fakt-ku, to'g'rimi? Chet elda IT O'zbekistonga nisbatan ancha yaxshiroq rivojlangani bu fakt. Buni yashirib o'tirishimiz shart emas. U yoqqa borsangiz, ko'proq narsani ko'rishingiz fakt, ko'proq narsa o'rganishingiz fakt. Shu narsaga sharoit bormi? Borish kerak. Yo'q bo'lsa, mana shu yerda ham ancha 3 yil davom 3 yil oldin ketgan bo'lsam, ana shu 3 yil ichida juda ham katta o'zgarishlar bo'pti. Bu yerda ham imkoniyatlar kam emas ekan. Taroziga qo'yib o'zingiz hal qilasiz endi bu yog'ini. Assalomu alaykum. Endi mening bitta savolim bor edi. O'sha boya portfolio haqida gaplashdik-ku, o'sha portfolioda
Mesela juniorlarda başlangıç halatta kıladigan proyekti qanchalik katta bo'lishi kerak? O asosiy nimalardan tashkil topgan bo'lishi kerak? Asosiy nima bo'lsa, ko'proq ish beruvchini jalb qiladi. Birinchi savolim. İkinci savolim, mesela siz aytayapsiz, ingliz tilini bilar ekansiz. Boya 7.5 IELTS bor deysiz. Agar to'g'rimi? Undan keyin rus tilini ham bilaman dedingiz. Rus tilini ham aniqlaman. Hozir Germaniyada yashayapsiz. Nemis tilini ham bilsangiz kerak menimcha. Endi nemis bilmaysizmi? Hamayli. Xullas, qanday qilib vaqt topgansiz? O'zim, mesela men hozir dasturlash o'rganyapman. Dasturlash o'zi bilan men o'zim bilan o'zim gaplashib qolyapman-da, rost. Qanday qilib shuncha narsani birdan gaplash mumkin demoqchiman. Endi bizda sal omadimiz kelgan. Aytganimda o'sha ota-onamizga rahmat, ingliz tili o'rgatiladigan joyga birinchi sinfdan bizni berishgan, o'sha maktab, gimnaziyaga berishgan. Mana shu yerda ingliz tili o'rganganmiz, rus tili o'rganganmiz. Mani atrofimizdagilar ingliz tilini, rus tilini bilgandan keyin siz ham sekin-sekin o'rganib ketar ekansiz-da. Rus tiliga men masalan alohida vaqt ajratmaganman umuman. Shunchaki tanishlar rus tilida gapirgani uchun o'zidan o'zi rivojlanib ketib qolgan. O'zbekistonda yashaymiz, ikkinchi tilimiz rus tili bo'lgani uchun albatta rus tilida gapiradiganlar ko'p bo'lgani uchun yon atrofimizda avtomatik bunaqa bo'lib ketgan. Ingliz tili birinchi sinfda boshlaganmiz, bazamiz kuchli bo'lgan. 9-chi sinfdan astoydil kirishib, ertalabdan kechgacha vaqt ajratib, ingliz tilini alohida o'rganilgan. Nemis tilini men bilmayman. Hozir shunga tilga vaqt ajratilmayman, faqat dasturlashga asosan vaqtim ketib qoladi. Portfolio bo'yicha Portfolio bo'yicha qanaqa darajadagi loyihalar bo'lishi kerak dedingiz. Backendchi sifatida endi aytaman, chunki boshqa yo'nalishda men bilmayman. Hali sanab o'tdik, HTML, CSS, JavaScript bo'lishi kerak, frontendda bo'lishi kerak, i backend qismi bo'lishi kerak. Backend qismida qanaqadir framework ishlatgan bo'lishingiz kerak. Qanaqadir ma'lumotlar bazasi ishlatgan bo'lishingiz kerak. Iloji bo'lsa qanaqadir queue tizimi ham ishlatishingiz kerak. RabbitMQ bo'ladimi, Kafka bo'ladimi? Boshqasi bo'lishi kerak va hammasini birlashtirib qanaqadir cloud platformaga deploy qilgan bo'lsangiz, men qoyil qolgan bo'lgan bo'lardim siz ishga olayotib masalan. Rahmat. Oxirgi ikkita savolni bersak. Rahmat. Assalomu alaykum. Man savolim. Dasturlashda shunaqa sezilarli rivojga kelishingiz uchun kelishingizga sabab bo'lgan asosiy ko'nikmalaringiz. Asosiy ko'nikma ikkita narsa. Biz ingliz tilini o'rganayotganimizda ertalabdan kechgacha birorta mavzuni ustida bosh qotirib o'rganib o'tirishni o'rganganmiz. Sabr desak ham to'g'ri bo'lsa kerak. U birinchisi, ikkinchisi baribir soft skillga taqalsa kerak. Odamlar bilan gaplasha olish, muloqot qilish, chunki bizni sohada networkingning kuchi, hamkasblar bilan gaplasha olish qobiliyatimiz i darajangiz oshgan sari faqat og'zaki emas, yozma shaklda gapira fikringizni tushuntirib bera olish, har xil diagrammalar chizib bera olish qobiliyatlari juda ham muhim. Ayniqsa o'sha senior levelga kelganingizda juda ham ko'p dokument yoziladi. Chunki siz senior dasturchi sifatida middle-larga, juniorlarga ko'p narsa o'rgatishingizga to'g'ri keladi, ko'p narsa yozib tushuntirib berishga to'g'ri keladi. Ayniqsa hozirgi zamonda remote ishda ofisga borilmaydigan sharoitda hamma narsa dokument orqali bo'ladi. Shuning uchun written communication ingliz tilida yozma shakldagi aloqa qila olish qobiliyati tepaga chiqib qoldi. Oldin ham muhim edi, hozir yanada muhimroq. Rahmat. Assalomu alaykum. Manda savol bor edi. LinkedIn'ga to'xtalib o'tdingiz. Qanaqa nuanslar bor, nimalarga e'tibor berish kerak, shu haqida to'xtalib o'tsangiz. LinkedIn'da yoki umuman olganda rezyume deydigan bo'lsak, men rezyumelarda raqam ko'rishni juda ham yoqtiraman. O'zim ishga olayotganimda ham rezyumeda raqam bormi yo'qmi ko'p qidiraman. Chunki raqam bo'lsa ishonchliroq chiqadi deb o'ylayman. Masalan, backend sifatida men o'zim rezyumemga yozganman. Super dispatchda ishlaganimda unit testlarni coverage'ini, ya'ni 100% sistemani oladigan bo'lsak, 75%ini testlar bilan qoplab chiqqanman deb yozganman. Bu juda ham, nima deydi, kuchli statement deb o'ylayman. U intervyu paytida har doim mana shu raqamlarga to'xtalib o'tiladi. Qana qilib 75% ga olib chiqqansan, qanaqa qiyinchiliklar bo'lgan degan savollar paydo bo'ladi intervyuda. Mazmunli suhbat bo'ladi ana shu yerda.
yoki unit testlarni tezligini 400% oshirganman deb yozganman qaytadir. Uni ko'rgan odam vau, 4 barobar tezroq ishlashni boshlaydi unit testlar qanaqa qilib qilgan ekan degan savollar tug'ilishni boshlaydi. Keyin intervyu juda ham mazmunli o'tadi. Maza qilib gaplashamiz intervyu paytida. Shunga konkretniroq raqamlar bilan yozsanglar juda ham zo'r chiqadi deb o'ylayman. Keyin yana bitta narsani aytishim mumkin. O'zingizga ishongan tilda yozishingiz kerak. Yaqinda bitta rezyumeni ko'rib chiqdim. Shunaqa loyihada qatnashganman, shunaqa narsa qilishga harakat qilganman deb yozilgandi. O'ziga ishonch kamligi bilinib turibdi bu anaqa gapni o'zida. Sizlar nima qilishingiz kerak? Mana shu sistemani, mana shu qismini o'zim qilganman deb ishonch bilan aytishingiz kerak edi. Albatta o'zingizlar rostdan qilgan bo'lsanglar. Demak, xulosa qilib aytishimiz mumkin. Rezyumeni zo'r yozish uchun yaxshi ishlagan bo'lishingiz kerak undan oldin. Iloji boricha raqamlarni qo'shib, konkretniroq gap yozib, intervyuda mazmunli suhbat bo'lishini ta'minlab berishingiz kerak LinkedIn va rezyume orqali. Rahmat. Assalomu alaykum. Bitta savolim sodiqlik haqida gapiradigan bo'lsak, misol uchun siz o'sha birinchi kompaniyaga kirgan vaqtingiz Germaniyaga taklif qilishganda ishga sizga ma'lum bir miqdorda o'sha pul ajratishgan, aynan kelib joylashishingiz uchun ular sizga ishonishgan. O'sha nima sabab bo'lganki, ulardan kechga albatta rivojlanish bo'lgan, albatta siz maqsadingiz rivojlanish bo'lgan. Lekin sodiqlik haqida gaplashsak, biron bir kompaniyaga nisbatan sodiqlik. Albatta ular har bitta kompaniyaning loyihasi bor, sizga ishonib topshirishadi. Sizning qarorlaringiz bilan hal bo'lishi mumkin. Ana sodiqlik qachon ketish kerak, qachon qolish kerak o'sha masala. Kompaniya to'g'ri kelmadimi ketish kerak. Sodiqlik degan narsani o'rni bor, lekin sizning hayotingiz hal bo'lyapti-da bu yerda. Yillab sizga to'g'ri kelmaydigan kompaniyada vaqt sarflashingiz bu hozirgina mantiqqa to'g'ri kelmaydi. Bu narsani biznesdagilar juda ham yaxshi tushunadi. Shunga IT-shniklarni, o'sha dasturchilarni olib qolishga qattiq harakat qiladi o'zi biznes ham. Bekorga oylik kattami, bekorga sharoitlar zo'rmi? Biznes ham yaxshi tushunadi bu narsani. Sizni dasturchi sifatida qilishingiz kerak bo'lgan ish bu sizga kompaniya to'g'ri kelmayaptimi? Любой tarafdan, pul tarafdanmi, sharoit tarafdanmi yoki hamkasblaringizdan kelisha olmayapsizmi? Birinchi o'rinda o'sha muammoni hal qilishga to'g'ri harakat qilish kerak. To'g'ri kelmasa, nima deydi, rahmat deb keyingi albatta nima deydi, ko'prikni buzmasligingiz kerak. Burn bridge degan narsa bor. Unaqa narsa mantiqqa ham to'g'ri kelmaydi, chunki biz sohada aytib o'tdik, networking juda ham muhim. Keyingi ishga o'tganingizda eski telefon qilib background check qiladi. Ko'p kompaniya, ayniqsa katta kompaniyalar Amazonda masalan oxirgi 3 ta ishxonamga telefon qilib chiqishdi. Bu bola kim? Sizlarda rostdan ishlaganmi? U bilan ishlasa bo'ladimi o'zi? Muomalasi yaxshimi deb o'rganib chiqishgan. Shunga nima deydi, muomalani yaxshi qilib, atnashenalarni yaxshi qilib, to'g'ri tushuntirib ketaverish kerak, to'g'ri kelmayotgan bo'lsa. Sizni Germaniyaga olib keldi deb yillab u yoqda vaqt ajratib o'tirishingiz ham sal mantiqqa to'g'ri kelmaydi. Assalomu alaykum. Maylimi men savol bersam? Shu paytgacha berib kelayotgan savollarga javob berganingiz uchun katta rahmat. Bemalol ochiqcha sizga suhbat bo'lyapti. Suhbat boshida o'z hikoyangizni aytganingizda o'sha bo'lgan job intervyular, job offerlarda bo'lgan procedurada rejection yoki failure bo'lgani ham haqiqat o'tganingiz uchun katta rahmat. Juda ochiqchasiga bu ma'lumotni ko'pchilik share qilishni xohlamaydi odatda suhbatlarda. Bu uchun katta rahmat. Va bu holat hozir men ham o'z boshimdan o'tkazyapman. Failure and rejections. Bu vaziyatlarda qanday qilib deal qilish kerak? Shu haqida o'z maslahatingizni bersangiz. Katta rahmat. Bitta narsani men to'g'ri aytib o'tdim rejectionlar haqida, lekin hammasini aytganim yo'q. Bundan yana bir 5 ta 10 ta kompaniyaga topshirganman, ulardan ham yiqilganman. Bitta narsani yaxshi tushunib olishimiz kerak. Siz kompaniyani intervyudan o'ta olmadingiz degani siz yaxshi dasturchi emassiz degani emas. O'ta olmadingiz degani siz o'sha kompaniyada ochilgan ana shu vakansiyaga to'g'ri kelmadingiz degani. Zo'r specialist bo'lishingiz mumkin, lekin kompaniya xohlagan mana shu vakansiyani to'ldiradigan specialist bo'lmasligingiz mumkin. Ba'zida shunaqangi holat bo'ladi, overqualified deb yuborishadi kompaniyalar. Sen shunchalik kuchlisanki, bizni anaqa ishimizga to'g'ri kelmaysan. Sen 2-3 oy ishlaganingdan keyin ketib qolishing mumkin
ko'ngling to'lmasdan deb turib, ana shu sababga ko'ra ham reject qorish mumkin. Shuni yaxshilab tushunib olishimiz kerak. Reject degani biz yaxshi programmist emasmiz degani emas. Davom etaverishimiz kerak o'zimizga to'g'ri keladigan kompaniyalarni, komandalarni qidirishda. Hurmatli o'quvchilar, mehmonlar, shu bilan savol-javob qismimizni tugatamiz. Jahongir aka, sizga alohida rahmat. Va shu o'rinda yana bir narsa aytmoqchiman. Jahongir akaning yozayotgan maqolalarini o'qib turaman. Azon TV'ga bir marta intervyu berdim, chaqirishganida va ta'lim tizimi haqida mendan savol berishdi. Ya'ni qanday qilib ta'lim tizimini shunaqa olib chiqdinglar, ya'ni nima qildinglar ta'lim tizimi uchun deganda, men Donbitni misolini keltirgandim. Haqiqatan Muhammad Alakayga alohida rahmat aytaman, Donbit o'quv markazining rahbari. Najot ta'limni biz juda ko'p qismi ulardan olganmiz. Ya'ni o'zim borib qanday qilib ta'limni shunaqa qildingiz? Ya'ni u yerda ingliz tili, vaholanki ingliz tili bo'yicha son minglab o'quv markazlari bor. Eng ko'p o'quv markazi bu ingliz tili bo'yicha bo'lsa kerak O'zbekistonda. Lekin Donbitda o'quvchilar imtihon bilan va o'chirib turib kiradi. Xuddi shu tizimni biz Najot ta'limda ma'lum bir ma'noda qo'lladik va Azon TV'da shu narsani intervyuni berdim. Keyin Jahongir aka o'sha joyini 40 kun ko'rishgan ekan kanallariga. Jahongir aka sizga rahmat kattakon shu vaqt ajratganingiz, bu yerga kelib o'quvchilarga, tinglovchilarga ma'lumot berganingiz uchun. Xo'p. Alohida tashakkurnomamiz bor.